بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حق سبحانه وتعالى نين هدايت إنايت توفيق إلهي سبلن تاريخ صحبت لرمز نين نوبت تجي حلقة سدى إن شاء الله يوز كرشب تربمز بغنج صحبتمز الله سبحانه وتعالى نين إنايت بلن يحيى ابن زكريا alayhi assalom to'g'rilarida bo'ladi. Avvalgi suhbatimizda Zakariya alayhi salotu vasalomning hayotlari, u zotning faoliyatlari, qilgan ishlari to'g'risida, farzand talabida Alloh subhanahu va taologa maxfiy holda duolar qilganlari va bir qancha xabarlari suhbatini qilgan edik. O'sha xabarlarda Zakariya alayhi salotu vassalomning Maryam onamizga kafil bo'lganlari va Maryamning masjidga vakil qilingani, ya'ni nazr qilinganligi to'g'risidagi hodisani ham bir ishorasini qilib ketgan edik. Maryam Alloh yo'liga nazr qilingan homila vaqtida Maryamning onasi uni o'g'il deb xayol qilgan edi va Allohning yo'liga nazar qilgan edi. Lekin bandaning o'y fikridan Allohning qadar qazosi g'olib bo'lganidek, Alloh subhanahu va taolo Maryam onamizni qiz bo'lishini xohladi va bu qizni valaysa zakarukal unsa dedi. Ya'ni bu qiz erkaklardek emas dedi. Ya'ni tashbihda umumiy qoida bor. Tashbih qilinayotgan narsa tashbih qilinadigan narsadan ko'ra kuchliroq, balig'roq hisoblanadi. Misol uchun deylik, bir ayolning yuzini oyga o'xshatiladi. Vajhuha kal qamar deyiladi. Uning bir ayolning yuzi go'yoki oydek deyiladi. O'sha tashbih qilinayotgan narsa oy. Tashbih qilingan narsa bir ayolning yuzi. Ikkalasini agar solishtirsangiz, u yuz oydek bo'la olmaydi. Oy albatta yorug', insonning yuzidan ko'ra oyning nuri ancha baland turadi. Tashbih o'sha oyga yaqinlashtirishlik uchun qilinadi. Xuddi shu qoidaga ko'ra Alloh subhanahu va taolo Maryam alayhissalom to'g'rilarida uning onasi bu qiz tug'ilib qoldi-ku deb tashvish qilganda valaysa zakaru kal unsa degan. Ya'ni ayoldek, bu erkak ayoldek emas, bu ayoldek emas deb ayolning tashbihda o'xshatiladigan jihatini zikr qilgan. Ya'ni Maryam onamizning har qanday erkakdan ustun jihatlari borligiga ishora qilgan. Zakariya alayhissalom Maryamni kafillikka oldilar va har kirgan paytlarida mehrobda oldilarida anvoyi rizqlarni ko'rdilar. Yozda kirsalar qishki taomlar, qishda kirsalar yozgi taomlar. Hayron bo'lardilar. Aytardilarki, "Anna laki hada", kirib mehrobdagi narsani ko'rib, "Bularni qayerdan senga kelyapti? Qayerdan bu?" derdilar. Ya'ni qayerdan "Anna laki hada" kalimasidan ajab ma'nosi kelib chiqadi. Ajablanardilar. Ajablanadigan mevalar, ajablanadigan ovqatlar, taomlar borligi uchun ajablanardilar. Shunda Maryam onamiz aytdilarki, "Huwa min indillah, Allohdan kelyapti bu." "Anna laki hada?" qolat, "Huwa min indillah, bu Allohdan kelyapti. Allohning ne'matlari. Innalloha yarzuqu man yasha'u bighayri hisob." Alloh taolo xohlaganlariga hisobsiz rizq beradi dedilar. Mana shu duo
Maryam onamizning bu javoblari Zakariyo alayhissalotu vassalomning eski dardlarini qo'zg'ab yubordi. U kishi farzandsiz edilar. 90 yoshni qoralab qolgan, ayollari 80 dan oshgan, farzand dog'ida, farzand dardida Allohga ko'p iltijo qilardilar. Va mana bu innalloha yarzuqu man yasha'u bighayri hisob degan Maryam onamizdan javobni eshitganlarida yana dardlari qo'zg'adi. Payg'ambar Zakariyo alayhissalom farzand qoldirishdan maqsadlari mening ortimdan bir farzand qolsin, farzandga ko'rib ko'zim quvonsin, farzandni orzu havasini ko'ray, to'y qilib uylantiray, joylantiray, kiyim olib beray, joy qilib beray degan tashvish bo'lmagan ularda. Zakariyo alayhissalotu vassalom o'zlaridan keyingi tavhid da'vatini islom ta'limotining davom ettiradigan bir zurriyotni xohlardilar. Ana shu zurriyot Alloh subhanahu va taoloning Yahyo ya'ni Zakariyo alayhissalotu vassalomga bashorat sifatida bergan Yahyo alayhissalom bo'ldilar. O'sha Maryam onamizning gaplaridan keyin Zakariyo alayhissalom mihrobga chiqib, qalblaridagi eski dardlari esga tushib, hunalika da'a Zakariya robbah, o'sha o'rinda robbilariga duo qildilar. Robbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Ey Robbim, menga o'zingni huzuringdan pokiza bir farzand ato qilgin. Robbi habli heba qilish bu sovg'a ma'nosida, ya'ni evazsiz bir narsani bersa heba bo'ladi. Sovg'a bor, misol uchun hadiya bor, heba bor. Heba ma'nosi Alloh subhanahu va taolodan shunday so'rayaptilarki, men evaziga hech narsa qaytarib bera olmaydigan ne'mat bu farzand. Uning faqat shukrini ado qilishlikkagina menda imkon bor, lekin uning miqdorini men senga qaytara olmayman. O'sha farzandni menga ato qiling. Robbi habli milladunka o'zingni huzuringdan zurriyatan tayyiba pokiza zurriyat ato qiling. Innaka sami'ud du'a. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo Yahyo alayhi salatu va salomni shu o'rinda Zakariyo alayhi salomga hadiya qilganligini zikrini keltirgan. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khayrati wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Bu oyati karimada Alloh subhanahu va taolo Zakariyo alayhi salomga Yahyoni berganligini aytadi. Fastajabna lahudagi avvalgi suhbatda ham aytdik, Zakariyo alayhi salomning duolarining ortidan Alloh subhanahu va taolo fastajabna lahu degandagi foy sababiyani keltirishidan iroda, boshqa ko'p maqsadlar ham bordir, lekin shu irodani ulamolarimiz aytadilarki, o'sha duosining sababidan, ya'ni zurriyotsiz, farzandsiz bir qancha muddat Allohdan duo qilib so'rab yurgan Zakariyo alayhissalomning o'sha duolari sababidan Alloh taolo uning duosini ijobat qildi. Fastajabna lahu. O'sha duosining sababidan ijobat qildi. Va wahabna lahu Yahya. Zakariyoga Yahyoni heba qildi deydi. Xo'p, Yahyo alayhissalotu vassalom, demak shu Qur'oni Karimda Zakariyo alayhissalotu vassalomga heba qilingan, sovg'a qilingan, evazsiz hadiya qilingan bir ne'mat sifatida eslatiladi. Zakariyo alayhissalomning o'g'li bo'lgan Yahyo alayhissalom Qur'oni Karimda 5 o'rinda muborak ismlari zikr qilingan. Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fanadathu al-mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi anna Allaha yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasura wa nabiyyan min as-solihin. Bu Ali Imron surasida. Ali Imron surasining 39-chi oyatida. Demak, maloikalar
Zakariya alayhissalomga mehrobda turganlarda nido qilishdi. U kishi mehrobda namoz o'qib turgandilar. Nido qilishdi. Aytishdiki, "Annalloha yubashshiruka bi Yahya." Albatta Alloh sizga Yahyoning bashoratini beradi. U Yahyo qanday zot? Musaddiqan bi kalimatin min Alloh. Allohdan bo'lgan kalimalarni, Allohdan bo'lgan vahiyni tasdiqlovchi bo'ladi. Va sayyidan sayyid bo'ladi, yo'lboshi bo'ladi, da'vatchi bo'ladi, imom bo'ladi, peshvo bo'ladi. Sayyidning ma'nolari juda ko'p, shularni hammasi shunga kiradi. Va hasuran, hasur bu aslida lug'at ma'nosida erkaklik xususiyati yo'q kishilarga hasur deydi aslida. Chegaralangan, iqtidorsiz, ojiz ma'nolari ham bor lug'at ma'nosida. Ba'zilar Yahyo alayhi salatu vasallamga aynan shu lug'atning lug'aviy istilohini berishib ato qilishgan. Yahyo alayhi salamning jinsiyatlari ojiz bo'lgan, undoq bo'lgan, mundoq bo'lgan deydi. Ayniqsa ahli kitoblar. Ahli kitoblarining kitoblarida Yahyo alayhi salatu vasallamni Yuhanno deb keladi. Yuhanno. U kishi to'g'rilarida o'sha iqtidorsiz, undog'ida, ya'ni ojizida, ayollariga shahvati yo'g'ida degan ma'nolarni u kishiga berib, u zotni tahqir ma'nosiga yoki shu bilan ayblash ma'nosiga o'tishgan. Ular ayblamasa-da, bu sifatlar u zotga nisbatan ayblov hisoblanadi, chunki payg'ambarlarga nisbatan erkaklik xususiyatining yo'qligi ularning fazilati hisoblanmaydi. Aksincha erkaklik xususiyati yo'qlik bu kamlik hisoblanadi. Kamlik ya'ni kamchilik, ayb hisoblanadi va payg'ambarlardan Alloh subhanahu va taolo bunaqangi ayblarni xoli qilgan. Hasuron ma'nosi nima bunda desa, hasuron erkaklik xususiyati bor, ayollarga iqtidori bor, lekin o'zining shahvatiga o'zi ega chiqa oladigan, o'zining chegarasini o'zi bila oladigan, o'zining haddida o'zi tura oladigan ma'nolarini beradi ayollarga nisbatan va shahvatlari to'g'risida shahvatlariga ergashmaydigan zot. Hasur o'zi hisr deb qo'rg'onni ham aytadi. U zot shunaqangi o'zini o'zi qo'rg'onlagan, gunohga, shahvatga, yomon ishlarga o'zini urmagan zotlardan ekanligini mana shu hasur kalimasi ifoda qiladi. Va nabiyyan minas solihin, solihlardan bo'lgan nabiy edi. Nabiy bilan rasulni farqini ulamolarimiz turli xil fikrlar bilan keltirishgan. Nabiy va rasul ikkalasi ham alohida o'rinlarda kelsa, bir-birining ma'nosiga ifoda bo'laveradi. Nabiy deb rasulni, rasul deb nabiyni ham ifoda qilish mumkin. Lug'at ma'nosida ikkalasi ham payg'ambar. Rasul lug'at ma'nosida risolatni yetkazuvchi elchi, nabiy naba'ni yetkazuvchi elchi. Naba xabar, risolat bu ham xabar. Risolat mana messenger deydi. Message, ya'ni xabar. Naba ham bu ham xabar. Endi ikkalasi yonma-yon kelsa va ikkalasining lug'atdagi asl qoida mug'oyara degandek, ikkitasi ikki xil lug'at ishlatilyaptimi? Ma'nosi bir-biriga yaqin bo'lsa-da qayerdadir farq bor. O'sha farqni ulamolarimiz keltirib aytishganki, rasul Alloh subhanahu va taolo tomonidan vahiy bilan quvvatlangan va u vahiyni qavmiga yetkazishlik bilan ma'mur buyurilgan va unga kitob nozil qilingan. Alohida shariat nozil qilingan. Mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ga Alloh subhanahu va taolo ya ayyuhal muddassir qum fa anzir degan. Iqro nozil bo'lgan, vahiy nozil bo'lgan, payg'ambar alayhi salatu vasallamga vahiy nozil bo'lgandan keyin u zotga ey kiyimiga burkangan zot, turing, odamlarni ogohlantiring degan. O'sha turing, odamlarni ogohlantiring degan oyat bilan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam rasul bo'lganlar. Iqro bismi robbikal ladzi xalaq oyati, o'qing, Robbingiz sizni yaratgan Robbingiz nomi bilan o'qing oyati u zotga o'zlariga vahiy nozil bo'layotganini
bildiradi va bu bilan payg'ambar alayhi salatu vasallam nabiylik rutbasiga erishgan bo'ladilar. Keyingi oyat ya ayyuhal muddassir qum fa anzir bilan rasullik rutbasiga ham ega bo'lganlarini bildiradi. Demak, rasul Alloh subhanahu va taolo tomonidan vahiy oladi va u vahiyni qavmiga yetkazishlikka ma'mur bo'ladi va u yangi shariat bilan keladi. O'zidan oldingi shariatni emas, yangi shariatni joriy qiladi va unga alohida kitob nozil bo'ladi. Mana shuni rasul deydi. Nabiy bo'lsa, u nabiy o'zigagina vahiy keladi. O'zigagina o'zining ma'lum bir qism qavmigagina da'vat qilishlikka haqli bo'ladi ba'zi o'rinlarda, ba'zi o'rinlarda da'vatga ham buyurilmaydi. Unga alohida shariat kelmaydi va o'zidan oldingi shariatni davom etkazishlikka joriy bo'ladi xolos. Yangi qonuniyat keltirmaydi, avvalgi qonunni davom ettiradi. Yahyo alayhi salomni Alloh subhanahu va taolo va nabiyyan minas solihin deyapti. Solihlardan bo'lgan nabiy edi. Nabiy rasuldan farqi bor. Mana shu o'rinda Yahyo alayhi salatu va salomga alohida yangi shariat kelmaganligini bilishimiz kerak. Qaysi shariatni joriy qilganlar? Musa alayhi salatu va salomga nozil bo'lgan Tavrotni davom ettirganlar. U zotning vazifalari Tavrotni davom ettirish bo'lgan. Demak, mana shu o'rinda Yahyo alayhissalomning ismlari zikr qilindi. Ikkinchi o'rinda Alloh subhanahu va taolo marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Va Zakariya va Yahya va Isa va Ilyas kullu minas solihin. Bu 6-chi suraning 81-chi oyati. Ya'ni bu o'rinda Alloh subhanahu va taolo Yahyo alayhissalomni ulug' payg'ambarlar orasida zikr qilyapti. Zakariya, Yahya, Isa va Ilyas bularning barchalari solihlardan edilar. Keyingi oyatda Alloh subhanahu va taolo yana marhamat qiladi. Ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Bu 19-chi sura, Maryam surasi 7-chi oyat. Alloh taolo aytayaptiki, ey Zakariya, Zakariya alayhi salatu va salomning duolaridan keyingi holat. Ey Zakariya, albatta biz sizga bir g'ulomning bashoratini beramiz. G'ulom o'g'il farzand. Ismuhu Yahya. Uning ismi Yahyo bo'ladi. Hali tug'ilmasdan turib bashorat berayotgan Haq subhanahu va taolo tug'ilajak bolaga Yahyo ismini qo'yib beryapti. Lam naj'allahu min qablu samiyya. Bu Yahyo undan oldin bu ism bilan hech kim ismlanmagan zot bo'ladi. Yana Yahyo alayhissalomning muborak ismlari Maryam surasining 12-chi oyatida ham qayta zikr qilingan. Ya Yahya xudil kitaba bi quvvati va ataynahu al-hukma sabiyya. Bu Maryam surasining 12-chi oyatida. Ey Yahyo, demak Zakariya alayhissalomga bu bashorat kelgandan keyin, u kishi ishorani so'raganlaridan keyin oyat muborakning davomida Yahyo alayhissalotu vassalom u kishiga berilganligi va aynan Yahyoning o'ziga ham xitob bo'lganligi to'g'risida xabar beradi. Ya Yahya, ey Yahyo, xudil kitaba bi quvva, kitobni quvvat bilan, shiddat bilan ushlagin, deyapti. Bu oyati kalimadagi kitobdan murod Tavrot ekanligida muttafaqun alayh. Hamma mufassirlar bir ovozdan aytishgan. Yahyo alayhi salatu vasallamga kitobni ushla degandagi buyruqdagi kitob bu Tavrot. O'zlaridan oldingi Musa alayhi salamga nozil bo'lgan Tavrotni mahkam ushlashlik buyurilyapti. Xudul kitoba, demak kitobni ushla. Bi quvvaning ma'nosini mahkam ushla ma'nosi bor va boshqa ma'nolarini ham, keng ma'nolarini ham aytishganda ulamolar aytgan ekanki, mufassirlarimiz Ibn Abbosdan ham rivoyat kelgan, Ibn Atiya ham aytgan ekanlar, juda ko'p ulamolarimizning barchasini mufassirlarini yig'ib aytganda, quvvat bilan ushlashning ma'nosi Tavrotda Alloh nimaga buyurgan bo'lsa, o'shani amal qilish. Nimadan qaytargan bo'lsa,
undan tiyilish, saqlanish mana shu quvvat bilan ushlash hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'zlarining muborak hadislarida ham marhamat qilganlar, sizlardan keyin o'zimdan so'ng sizlarga ikkita narsani qoldirib ketyapman, kitobulloh va sunnatu va sunnati deganlar. Yoki boshqa bir anaqada rivoyatda va sunnatu rasulillah, Allohning rasulining sunnatini qoldirib ketyapman, uni addu bid navajiz deganlar. Aql tishlar bilan mahkam tishlab olinglar deganlar. Bu joyda xudul kitoba bi quvva kelyapti oyat karimada. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'zlaridan keyingi ummatlarga Qur'on va hadislarni aql tishi bilan mahkam tishlab olishga buyuryaptilar. U tishlab olish qanday bo'ladi? Mahkam ushlab olish qanday bo'ladi? Qur'oni Karim buyurgan amrlarga amal qilish bilan bo'ladi. Qur'oni Karim qaytargan qaytariqlardan qaytish bilan bo'ladi. Rasulullohning sunnatlariga ergashish bilan bo'ladi. Bid'at amallardan qaytish bilan bo'ladi. Mana shu quvvat bilan mahkam ushlashlikdan kinoya ekanligini aytishgan. Va ataynahu al-hukma sabiyya. Biz Yahyoga go'daklik, murg'aklik chog'idayoq hukmni berdik. Murg'aklik chog'idayoq hukmni berdik degandan murod mufassirlarimiz aytgan ekanki, Yahyo alayhi salatu vasallam 3 yoshlarida Tavrotni o'qib ma'nosini tushuna olgan ekanlar. 3 yoshlarida shu ma'nosini tushunib o'qib bilganlari uchun Alloh taolo u kishiga biz va ataynahul hukma sabiyya, unga go'daklik chog'ida hukmni ato qildik degan oyatni zikr qilgan ekan. Demak, Yahyo alayhi salatu vasallam 3 yoshlarida, 3 yoshlarida o'sha Tavrotni tushunib, unga hukmlarini bilib, halol haromini ajratadigan saviyada ekanliklarini ifodalab, Alloh taolo va ataynahul hukma sabiyya, go'daklik chog'ida yoq unga biz hukmni ato qildik deganini tafsirida Imom Ahmad rivoyat qilib keltirgan ekanlar, Ibn Abbos radiyallohu anhumodan Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytgan ekanlarki, ma min ahadin min waladi adam illa qad axta'a aw hamma bi khati'atin laysa Yahya ibn Zakariya degan ekanlar. Payg'ambarlar bo'lsin, insoniyat bo'lsin, barcha insoniyat qiyomat kuni borgan Allohning huzuriga chiqqan paytida xato bilan yoki xatoga urinishlik bilan boradi. Har bir insonning xatodan nasibasi bor. Har bir odam bolasi nisyondan nasibasi bor. Har bir inson bolasining xato qilishlik huquqi bor ekan, ya'ni. Xatoga tashviq emas, xato qilgan insonning xatosidan tavba qilishligini kutishga tashviq bu. Xatodan xoli inson yo'q. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytibdilarki, "Ma min ahadin min waladi Adam, odam bolasidan biror kishi yo'qki, illa magar u xato qiladi. Yoki bi xati'atin, hamma bi xati'atin, xatoga urunadi. Ha shu xatoni qilgisi keladi." deyaptilar. Inson bolasida bu xususiyat bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam "Kullu bani Adam xato'un" Xayrul xattoina at-tawwabun deganlar. Odam bolasi borki barchasi xatokordir. Xatokorlar ichida eng yaxshilari tavba qilganlaridir deganlar. Inson insoniyligi o'zining xatosini e'tirof qilib, uning uchun tavba qilib, u xatoni isloh qilib yurishligi eng katta ma'rifat hisoblanadi. Eng katta musibat o'zining xatolari bir chekkada qolib, birovning xatolari orqasidan tashvish qilib, birovning xatolarini qidirib, izlab, josuslik bilan topib, uning yuziga, atrofiga, ko'ziga aytishlikka urinib yurishlik bu juda katta musibat hisoblanadi. Bu katta jaholat hisoblanadi. Nimaga? Xato
qilishlik har bir insonning xususiyati u. Agar umuman xato qilish xususiyatimiz bo'lmaganda edi, bizga buyruqlar umuman bo'lmas edi. Xato qilishlikdan qutulishlik uchun Alloh subhanahu va taolo tavba imkoniyatlarini beryapti. Siz bir kishining xatosini izlab yuribsiz-da, o'zingizda xatolaringiz bir chekkada yig'ilib yotibdi. U siz izlab yurgan odam xatolardan tavba qilsa, ertaga Allohning huzuriga pok holda yetib borsa va Alloh uni kechirsa, siz o'zingizni xatolaringizni qanday isloq qilasiz? Umr o'tib ketdi, vaqt o'tib ketdi, tavbaga imkon qolmadi. Nima bo'ladi endi? Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytibdilar. Inson odam bolasi borki barchasi xato qiladi. Barchasida xatoga urinish bo'ladi. Illa Yahyo ibn Zakariyoda bunday emas degan ekanlar. Yahyo ibn Zakariyo, Yahyo alayhi salatu vasallam o'sha xatolarga tushmagan ekanlar. Qur'oni Karimda Hasuron oyatining tafsirida ham bu kelgan. Ya'ni Yahyo alayhi salatu vasallam gunohdan tamomiyla chegaralangan zot bo'lganlar. Gunoh amaliga umuman qo'l urmagan ekanlar. Wa hanana milladunna wa zakatan wa kana taqiyya. Bu hananan vav atfiya deyiladi, ya'ni bu vav bilan o'zidan oldingi fe'lga Alloh subhanahu va taolo buni maf'ul qiladi, ya'ni qilingan ishga atf qiladi. Ya'ni wa ataynahu al-hukma sabiyya wa ataynahu hananan. Milladunna va zakatan va kana taqiyya. Yahyo alayhi salatu vasallam o'ta mehribon edilar. O'zi hanan deb tuyaning o'zini butalog'iga egilib, boshidan, belidan yalab uni yulqab mehribonchilik ko'rsatishligi, onaning o'z farzandining bag'riga olib bir his ichidan o'tkazishligi, bir ojiz odamni ko'rgan paytingizda ichingizda bir titroq turishligi, bir nihoyatda qiynalgan odamning hikoyasini eshitganda ko'zingizdan yoshni chiqib ketishligi hanon deyiladi arab tilida. O'sha mehribonlik Yahyo alayhi salatu vasallamga nihoyatda mukammal tarzda berilgan edi. Hananan milladunna, bizning huzurimizdan bir mehribonlik bor edi unda. Yahyo alayhi salatu vasallamning xususiyatlari judayam ko'ngillari bo'sh ekan. Zakariyo alayhissalom da'vat qilib tursalar, agar majlisda Yahyo alayhissalomni ko'rsalar, jahannam haqida gapirishdan qo'rqarkanlar. Chunki jahannamni eshitgan zahoti Yahyo alayhissalotu vasallam o'zlarini tutib tura olmas ekanlar, to'xtamasdan yig'lar ekanlar. Hatto Yahyo alayhissalomning ko'p yig'lashliklari oqibatida ikki ko'zlarida ariqcha hosil bo'lgan ekan. Yig'ining yoshning ko'p oqganligi natijasida. Yahyo bo'lmasa jahannamdan qo'rqitish, Allohning g'azabidan qo'rqitishga da'vat qilar ekanlar, lekin Yahyo alayhissalomni ko'rib qolsalar, faqat jannat haqida, Allohning mehribonligi haqida, kechirimliligi haqida ko'p gapirar ekanlar. Bir kuni Bani Isroilga da'vat qilib tursalar, da'vat shiddatidan, Bani Isroilning isyonidan, ularning oqibatida agar tavba qilmasa Alloh jahannamga solishini gapirganlarida Yahyo alayhissalom eshitib qolib, yig'lab ketib olibdilar. 3 kecha kunduz Zakariyo alayhissalotu vasallam Yahyo alayhissalom topa olmadilar. Izlab borib, qidirib borib bir joyga borsalar, tosh ustida o'tiribdilar, yig'lab, xo'ng-xo'ng. Yahyo, sizni 3 kundan beri qidiramiz. Qayer nimaga yuribsiz? Men jahannam azobi bor ekan, jahannam azobidan xavotirim bor deb yig'layapman. Axir Alloh subhanahu va taolo siz haqingizda jahannam azobidan omon qoldirdik. Va salamun alayhi yawma wulida va yawma yamutu va yawma yub'atu hayya degan-ku, tug'ilgan kunida ham salomat bo'ldi bu. Vafot etayotgan kunida ham salomat bo'ldi va qayta tirilgan, tiriladigan kunida ham bu salomat bo'ladi degan va'da bor-ku. Desa Yahyo alayhissalom
Men cehennemge tüşedigen insanların haliye rahmim kirib yığlayan. Bazı aslı asası cüda kuvvetli bulmasa da bazı rivayetlerde hatta Yahya aleyhisselam adamlarının kutuluşligi, adamlarının cennetki kirişligi taşvişden ham utu şeytange ham rahimleri kilerken. Nahat ki bir marta sacda kımasdan turup cehennemge, abedi cehennemge tüşedi bu. Nahat ki unge bir imkan verilmeydi. Nahat ki bu yana tavbege yürümeydi. Dip yığlay vuruptular, yığlay vuruptular. Ahra Allah subhanahu wa ta'ala şeytanını okşu yürüktürüptü. Şeytan Yahya aleyhi salatu ve salamge yürükkende Yahya etken ekeller ki ey şeytan sen eğer Adem otamızın kabirlerine barıp secde kılsan senin hakkında Allah'a dua kılaman. Seni Allah keçirişliğine kefil bulaman. Kel yur, nima qilasan abadi cehennemge tushib. Kel odam otamizga qabrlariga sajda qilgin. Shayton bu gapga biroz quloq solib, odam alayhissalomning qabrlariga borib bir muddat qarab turibdi-da, aytibdiki, buni tirigiga sajda qilmaganman, o'ligiga sajda qilamanmi? Deb kibri g'olib bo'lib ketvoribdi. Shunda Yahyo alayhissalom aytgan ekanlarki, Allah Rabbim bir narsani bilmese onu bunday qilmaydi. Bu badbaxtlik buning peshonasiga yozgan degan ma'noni rivoyatlarini keltirishgan. Bundan olinadigan ibrat bor. Buning sihhati to'g'risida Bani Isroilda kelgan qissalarda kelgan turli gaplar bor. Lekin olinadigan ibrat va hanana milladunnaning tafsirida Yahyo alayhissalomning o'ta mehribon ekanliklariga dalolat qiladi. O kişi daim yığlardılar. Yahya'nın iki gözleri de, iki gözlerinin ostu da bir çeşme. O kadigen arık singeri iz kalganıdı. Bana şu, o kişinin hanan zat ekelligiden dalalat kıladı. Cehennemde bazı adamlar cehennemden çıkışlık üçün min yıl dua kılarken, min yıl nida kılışarken, ya hennan, ya mennan deyip nida kılışarken. Ya Hannanu ya Mannan. Hannan Allah subhanahu wa ta'ala'nın sıfatlarından biri sıfatıda zikir kılınadı. O zatının mihriballigiga nida kılışadı. Ey Allah bizge kutkarış najat bergin. Min yıl cehennemde şu duanı kılışarken. Ve zekaten. Ve hanana milladunna ve zekaten. Yahya aleyhisselamga zakat ham berilgan. Zakat bu joyda poklik, pokizalik, gunohdan poklik, yomon narsadan, hasaddan, ig'vodan, turli xil baloy battarlardan u kishining pok ekanligiga mana shu oyat dalolat qiladi. Wa kana taqiyya va ota taqvodor zot edilar. Ota Allohning mulohazasida yuradigan zot edilar. Buni amaldagi ko'rinishini ham Alloh taolo oyatning davomida aytadi. Va barram bi validayhi ota onasiga o'ta yaxshi bir ota onasiga nisbatan o'ta abror bandalardan edi. O'ta yaxshilik qiladigan zotlardan edi. Valam yakun jabbaron asiyya. Ota onalariga yaxshilik qilishlik kifoya emas ekan, demak, uning davomida ota onasiga nisbatan jabbor, jabr sistam yetkazadigan va isyon qiladigan kishi bo'lmagan, deyapti. Demak, bazı adamlar o'ylaydi, ota-onamga yaxshilik qilib qo'ysam, xohlagan gapni gapirishim mumkin deb o'ylaydi. Mana bu oyati karimada Alloh taolo ota-onaga yaxshilik qilishlikning orqasidan ota-onaga jabr sitamli bo'lmaslik, isyon qilmaslik to'g'risidagi oyatni alohida Yahyoning sifatida keltiryaptimi? Demak, bundan bilishimiz kerakki, ota-onamizga yaxshilik qilishlik vazifamiz, ularga jabr sitam qilmasligimiz ham vazifamiz hisoblanadi. Yaxshilik qilib qo'ydim aytganimni qiladi. Ota-onamga men yaxshilik qilib qo'yganman, u narsa olib berganman, bu narsa qilib berganman deb jerkib gaplashish, ularning ko'ngliga qaramaslik, ularning bir oz injiqliklarini ko'tarmaslik ota-onaga yaxshilik qilishlikning tugal sifati hisoblanmas ekan. Va barram bi validayhi ota-onasiga yaxshilik qilardi, va lam yakun jabbaron asiyya ota-onasiga jabr sitam keltiradigan yoki unga isyon qiladigan buyrug'idan chiqadigan zot emas edi. Mana shu to'la ma'noda ota-onaga yaxshilik qilishlikni sifatini keltiradi.
İsa aleyhisselam doğrusunda Allah Teala huddu şu ayetinin başka korunuşuna aitip o kişinin özlerini zabanı mübarekleri bilen keltiredi. Ve selamun aleyye yevme vulittu ve yevme emutu ve yevme ub'athu hayye ve berran bi valideti ve lem yec'alni cebbaran şakiyye gibi. Yani İsa aleyhissalatu vesselam özlerige özleri salam etgenler. Yani vesselamu aleyye vesselam salam menge bulsun. Bulede. Yani bunu İsa aleyhissalamın sohbetlerde inşallah gaplaşamız. İsa aleyhissalam tuğulgen çağları da Meryem anamızga Yahudiler cüde katta tane daşnam kılışken sen zinadan tuğup geldin. Sen ota onayın zinakar nasıl diyor, yaman adamlar nasıl diyor, tane kılışkenleri de Meryem anamız roza tutkenlerini, yapırmaslık rozasını tutkenlerini işare kılıp gödeki işare kıladılar Beşik'teki. Ve eşarat ileyhi qalu keyfe nükellimu men kâne fil mehdi sabiyye. Beşik'e işare kıgelleri de Yahudiler ayetedi ki biz Beşik'teki bala bilen kanak kılıp yaplaşamız sabi bulsa, bu gödek bulsa, iki küllük, üç küllük bala bulsa, kanak yaplaşamız. Değişkenlere de oşe zahatı İsa aleyhisselam tilge kirediler. Beşikte turup. Kale inni abdullah deydiler. Ben abdullahman Allah'ın kulüme. Ataniyel kitabe ve cealeni nebiyyen ve cealeni mübarekan eynema kuntu ve avsani bis salati ve zekati ma duntu hayye ve berran bi valideti ve lem yecealli cebbaran şakiyye. Men ota onemge yakşilik kiledigen insan bulaman. Bi valideti. Valide, onemge yakşılık kıladı. Yani İsa aleyhisselamın otaları yok. Onemge yakşılık kıladı yani insan ben. وَلَمْ يَجْعَلِّي جَبَّارًا شَقِيَّ Allah beni cebbar, cebir sitemlik farzand kılmadı. Şaki, bedbeh farzand ham kılmadı. Bu ayette İsa aleyhisselamın ayetindeki belagat, hadirgi ayetteki belagat bilen birleşedigen belagat. Yani birbirini kuvvetleydigen belagat. Ota onaga yaxshilik qilishlik, unga jabr sitam qilmaslik va isyon qilmaslik bilan tugal bo'lganidek, onaga yaxshilik qilishlik va unga jabr sitam qilmaslik ham ota onaga yaxshilik qilishlik sifatiga kiradi. Onaga isyon qilishlikning oqibati badbaxtlik ekanligiga ishora qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida aytganlarki, dunyoda umri uzoq bo'lishni xohlagan odam Sidi rahim kısın degenler ve ota anasiga yakşilik kilişlik dünyanın özü de mükafatka layık iş bilen kaytadı. Dünyanın özü de yok insanın başıge külfet kiltir edigen emellerden biri ota anasiga yomorlik kilişlik ikerligini aytkenler. Yahya aleyhisselam İsa aleyhisselatu vesselamdan üç küllük yaş farkları var. Adaşma yapken bulsan 3 günlük yok ki 3 yıllık farkları var. Daim birge yürüşerken, İsa aleyhisselam, Yahya aleyhisselam birge yürüşerken, bazı orullarda birbirleri bilen, siz menden yaşsız kıyamette men hakkımda dua kılın yok, hazır meni hakkımda dua kılın deyip Yahya aleyhisselam İsa'dan iltimas kılsalar, İsa aleyhisselam yok, siz menden yaşsız, siz menin hakkımda dua kılın derkenler, şimdi bunların ortalarındaki birbirlerine iltifatta, Yahya aleyhisselamın Allah nazdida makul faziletleri artıqraq ekanligi mana şu ikkita oyatning muqoyasasida yuzaga çıkarken. Yani Yahya aleyhisselamın faziletleri İsa aleyhisselamkidan üstünroq hisoblanar ekan. Çünkü İsa aleyhisselam aytarkanlar ki Allah sizge salam yolladı. Ve selamun aleyhi yevme vulide Yahya'ya salamdır. Yahya'nın üzerige üstüge salamdır yevme vulide tuğulgen künüde ve yevme yamutu vefat topgen künüde ve yevme yub'athu hayye ve kaytetten trik halde tırıltırılgen künüde salamdır. Allah unge hitap kılıyepti salamını. Min derkenler İsa aleyhisselam salamını özümge özüme etken ben. Ve selamu aleyye menge salam buladı yevme vulittu tuğulgen künümde ve yevme emutu vefat topken künümde ve yevme yub'athu hayye yani yub'athu hayye tırık halde
qayta tirilgan kunimda deganlar. Mana shu jihat bilan Allohning salomi sizga Alloh tomonidandir degan ekanlar. Nimaga bu 3 ta o'rinda salom kelyapti? Yamma vulittu, tug'ilgan kunda inson nimaga muhtoj bo'ladi? Salomatlikka muhtoj bo'ladi. U salomatlik nima desa shaytonning ig'volaridan salomatlik. Inson bolasi borki, yer yuzida tug'ilgan zahoti shaytonning qabzasiga tushadi. Yig'lashlikning bir xususiyatlaridan biri shayton uni changallashligida ham. Inson zoti borki tug'ilgan kunida shaytonning ig'vosiga tushadi. Illo Yahyo alayhissalom bu shaytonning ig'vosidan salomat bo'ldilar. Vafot topayotgan kishi vafot topadigan kunida shaytonning imtihoniga ro'baro bo'ladi. Dunyodagi barcha lazzatlar vafot kunida bitadi. Dunyodagi barcha mushkulotlar vafot kunida oxiriga yetadi. O'sha kunda shayton insonning iymonini olib qolishlikka harakat qiladi. Chunki butun boshli musulmon insonning hayoti mujodala maydoni yo'qolib borayotgan vaqt hisoblanadi inson vafot topayotgan paytida. Shayton o'sha muddatni, o'sha fursatni qo'ldan boy bermaslik uchun bor imkoniyatini sarflab insonga hujum qiladi. Iymoniga chang soladi. Yahyo alayhissalotu vassalomga Alloh taolo va salamun alayhi yawma vulida va yawma yamutu dedi. Vafot topayotganda unga salomatlik bo'ladi. O'sha shaytonning vasvasasidan, iymoniga qarshi hujum bo'ladigan hujumidan Yahyoga salomatlik bo'ladi. Demak, tug'ilgan kunida ojiz salomatlikka ehtiyoj bor har sohada. Vafot topayotgan inson ham ojiz. Kimdan madad kutadi? Vafot jon chiqar holati kelib turgan paytida kimdan madad keladi? Dunyo mujodala maydonida o'zining iymonini salomat va mustahkam saqlagan, ibodatlar bilan Allohga ko'p o'zining rag'bat va rahbatini ko'rsatgan, qalbini mustahkam ibodat uchun yo'naltirgan, harom va harish narsalardan o'zini saqlagan inson mujodalaning oxirida g'alaba qozonadi. Bu qilayotgan ibodatlarimiz, bu qilayotgan zikrlarimiz, ma'rifat, ilm, tashvishlarimizning barchasi o'sha oxirgi kundagi shayton bilan mujodalada yengish uchun kerak bo'ladigan amallar. Oddiy ring uchun chiqadigan odamlar, kurash uchun chiqadigan odamlar oxirgi soniyalarga kuchi yetishligi uchun oylab, yillab mashaqqat bilan mashq qilishadi, shug'ullanishadi. Nimaga? Oxirgi daqiqalarda kuchini ushlab qolishlik uchun. Dunyo mujodala maydonida sizni bizlar uchun ham tahajjud, Ramazon oylarida roza tutish, 5 vaqt namozlarimizni o'qish, mol-u davlatlarimizga qanchalik muhabbat qo'ysak-da, Alloh uchun bu mol-u davlatlarimizni yetim-yesirlarga, miskinlarga, tanimagan odamlarimizga, Allohning dinini tarqatayotganlarga Alloh uchun bu insonlarga manfaat yetkazadigan ulamolarga tarqatib berishligimiz dunyo mashaqqat mujodala maydonidagi shug'ullanishlarimiz hisoblanadi. Bularning barchasi o'lim paytida bizlarga yordamga keladi. Shayton o'ta makkor. Shayton bu dunyoda tajriba maydonida juda ko'p insoniyat bilan ro'baro kelgan. Uning xiylasi, uning makri huzurida Alloh bizga panoh bermasa, shaytonning makrini biz yenga olmaymiz. Nima uchun a'udhu billahi minash shaytonir rojim deymiz? Rojim shayton, Allohning rahmatidan quvilgan shaytondan Allohning panohiga qochaman deymiz. Nima uchun shayton bilan urushaman demaymiz? Chunki biz urushsak kuchimiz yetmaydi shaytonga. Biz Allohning panohiga qochish bilan uni yengamiz. Allohning panohida bo'lganimizdan keyin shayton bizga hargiz o'zining xiylasini o'tkaza olmaydi. Nima uchun Allohga qaytish? Nima uchun Allohni ko'p zikr qilish? Alloh buyurgan ishlarni ko'p mashaqqat bo'lsa-da zimmamizga olib, bu bilan shug'ullanish kerak. Chunki maydon oxirgi kunga kelgan paytida bu ibodatlarning quvvati bizlar uchun nihoyatda zarur bo'ladi. O'lim holatini zikr qilgan asarlarda, hadis shariflarda kelishi odam farzandi o'lim talvasasida yotgan paytida nihoyat darajada qattiq chanqoqqa ro'baro bo'ladi.
xayolida butun yer yuzidagi suvlarni ichib yuborsa ham chanqog'i bosilmaydigan shiddatga ro'baro keladi. Shuning uchun vafot topayotgan odamning og'ziga suv tomizishlik odati shundan. Uning ko'ziga oyoq tomonidan shayton qo'lida suvning jilvasini ko'rsatib, shaffof idish bilan suv olib keladi. Ey banda, mana senga suv. Sen xos suvdan boshqa narsaga muhtoj emassan. Men senga bu suvni beraman. Qiyomat yo'q, Alloh yo'q degin. Menga sajda qilgin. Bir marta sajda qilgin, bu suvni senga beraman deydi. Qani issiq kunlarda roza tutmagan odamlar qanday sabr qila oladi o'sha ig'voning ro'barosida? Qanday qilib shaytonning bu xiylasidan yengib chiqib keta oladi? Ramazon oyining og'ir issiq kunlarida roza tutib o'zini sabrda ushlab o'rgatmagan odam? Ha, shuning uchun kerak bo'ladi bu ibodatlar bizga. Tamomiyla bizning maqsadimiz nima? Allohning roziligini topib ketishmi? O'sha rozilikni topib ketadigan daqiqalarga bizga ibodatlar yordamga keladi. Musulmon odam Alloh subhanahu va taoloning roziligiga, rahmatiga, panohiga sig'ingan odam o'sha shaytonning bu ig'vosidan chiqib keta oladi. La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh, Allohga iymon keltirganman. Sen shaytonsan deydi va bu gapni gapirishi bilan shayton o'zining xor bo'lganligini ko'rsatib chekinadi. Demak, o'sha og'ir kunlarda inson yordamga muhtoj bo'lgan kunlarni Alloh taolo zikr qilib aytayaptiki, va salamun alayhi, Yahyoga salom bo'ldi. Salomatlik, pokizalik, xotirjamlik bo'ldi tug'ilgan kunida. Demak, o'sha kunda muhtojmiz. Va vafot topgan kunida, vafot topayotganda ham nihoyatda muhtojmiz va qayta tirilgan kunda unda ham biz Allohning rahmatiga, salomatligiga muhtojmiz. O'sha 3ta salomatlikni, demak, Yahyo alayhi salatu vasallamga berilganini zikr qilyapti. Imom Shofiy aytgan ekanlar, Subhanu salomda keltirishgan ekan. Aytgan ekanlarki, la na'lamu ahadan a'ta ta'atallohi hatta lam yukhallitha bi ma'siyatin illa Yahya ibn Zakariya. Biz degan ekanlar, biror kishini bilmaymiz. Allohning ibodatiga, Allohning ma'siyatini, Allohga bo'lgan ma'siyatni qorishtirmagan birorta odamni bilmaymiz. Har bir odamning hayotida yaxshiliklari ham bor. Undan tashqari o'sha yaxshiliklarga aralashgan kadar ham bor. Bir oz xiralik ham bor. Illa Yahyo ibn Zakariyoda bu narsa yo'q degan ekanlar. Imom Buxoriy va Muslim lar rivoyat qilgan shafoat hadisi bor, uzun hadislardan. O'sha hadisda odamlar qiyomat kunida o'zlarining tashvishlari, holatlari va bo'lajak kelayotgan xavf-xatarning og'irligi, haybatidan har chor atrofga yugurib qolishadi. Najot istab. O'rtaga shafoatchi qo'yish uchun, menga shafoat uchun keling, yordam bering deyish uchun barcha payg'ambarlarning oldiga borishadi. Barcha payg'ambarlar o'zlarining uzrlarini aytishadi. O'sha uzrlar ichida oxiri Iso alayhi salatu vasallamning oldiga kelishadi odamlar. Fayatuna Isa fayaquluna ya Isa anta rasulullah va kalimatuhu alqaha ila Maryam va ruhun minhu. Ey Iso, siz Allohning rasulisiz. Allohning kalimasisiz. Bu kalimani Alloh Maryamga ilqo qilgan, tushirgan va Allohdan bo'lgan bir ruhsiz. Va Alloh va siz Allohdan bo'lgan bir mo'jiza sifatida odamlarga beshikda turgan holatingizda, go'dak holatingizda gapirgansiz. Ishfa'lana ila robbik.
Ala tara ila ma nahnu fihi. Bizni holatimizni ko'ryapsiz-ku. Biz hech narsasiz qolib ketdik. Dunyolarimiz qolib ketdi, obro'larimiz qolib ketdi, kimliklarimiz qolib ketdi. Atrofdagi yori do'stlarimiz qolib ketdi. Bizga doim yordam berib turgan, xiyla qilib yurgan fikr dunyolarimiz qolib ketdi. Bizning ahvolimiz tang. Bizga yordam bering, shafoatchi bo'ling Robbimizni huzurida bizni shafoat qiling deganda Isa alayhissalom aytadilarki, "Inna Rabbi qad ghadiba al-yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu qattu walan yaghdaba ba'dahu mithlahu." Aytadilarki, mening Robbim bugunlik kunda shunday qattiq bir g'azab qiladiki, g'azab qilyaptiki, qildiki, bunga o'xshagan g'azabni hargiz qilmagan. Bundan keyin ham buni bunga o'xshagan g'azab qilmaydi. Va lam yadhkur zamban nafsi. U kishi o'sha kunda o'zlari birorta gunohni zikr qilmadilar va nafsi dedilar. Ya'ni bu joyda qiyomat kunida har bir odam o'zini o'ylab qoladi. Shu darajada o'ylaydiki, insonlar o'zining jinsiyatini nima ekanligini bilmay qoladi. Bunga ham o'ylashga vaqt bo'lmaydi. Endi menga nima bo'larkin? Meni holatim nima bo'larkin degan tashvishga tushadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiyomat kunida odamlar yalang'och holda tiriladi deganlarida Fotima onamiz o'ta hayoli, o'ta satrga mustahkam bo'lgan zot bo'lganlar yig'lagan ekanlar. Ey Allohning rasuli, qiyomatda yalang'och holda biz tiriladigan bo'lsak, qanday man xijolatlikdan nima qilaman deganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, qiyomat kunida odamlar o'zining jinsiyatining nima ekanligiga hayollari bo'sh bo'lmaydi. Menga nima bo'larkin degan savolga javob topolmasdan odamlar o'zining kimligini esdan chiqarib qo'yadi degan ekanlar. Shu qadar og'ir kun. Ilhabu ila g'ayri, ilhabu ila Muhammad. Isa alayhissalom aytar ekanlarki, mendan boshqaga boringlar. Men o'zim javob bera olmayman. Mendan boshqaga boringlar deb Payg'ambar alayhissalomni ko'rsatarkanlar, Muhammad alayhissalomga boringlar. Hammalari Muhammad alayhissalotu vasallamning oldilariga keladilar va bu hadis uzun, Payg'ambar alayhissalotu vasallam ilk shafoat qiladigan zot bo'ladilar. Xo'p, Yahyo alayhissalom to'g'rilarida bir qancha hadislar kelgan. Ular ichida ba'zi hadislar bor. Sahih Hasan Imom Termiziyda rivoyat qilingan bir hadis bor. Shu hadisni o'qib, biroz ma'nolarini ko'rib chiqamiz. Shu bilan inshaalloh suhbatimizni ham nihoyalaymiz. Bu hadis Imom Termiziy rivoyat qilingan. Bu hadisning ba'zi jumlalarini Imom Nasoiy ham rivoyat qilgan ekanlar, Ibn Huzayma o'zlarining sahihlarida rivoyat qilganlar. Hozir men o'qib beradigan matn Ibn Huzaymaning sahihlaridan, Ibn Hibbon ham sahihlarda rivoyat qilganlar, Hokim o'zlarining mustadroklarida rivoyat qilganlar va aytgan ekanlarki, Buxoriy va Muslimning shartiga ko'ra bu hadis sahih deganlar. Imom Termiziy ham o'zlarining turuqlaridan rivoyat qilib, hadisun hasanun sahih degan ekanlar. Hasan va sahih hadis degan ekanlar. Bu hadisni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilib keltirishadi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Inna Alloha awha ila Yahya ibn Zakariya alayhi salam bi khamsi kalimatin an ya'mala bihinna wa ya'mura bani Isra'ila an ya'malu bihinna faka'annahu abta'a bihinna." Alloh subhanahu va taolo Yahya alayhi salatu vasallamga 5 ta kalimani vahiy qildi.
Tavrat'tan taşkarı demek yani. Özlerige Tavrat'tan taşkarı 5 de kelimeni vahiy kıldı. Ve bu 5 de kelimelerge amel kılıçlikke buyurdu. Ve bu 5 de kelimeni Bani İsrail'ge buyuruşlikke buyurdu. Bani İsrail'ge hem kavm, Kuddüs şehrindeki Bani İsrail kavmige bu 5 kelimelerde buyurun dedi. Goya Yahya aleyhissalatu vesselam uşa buyruğunu keçiktirdiler. Keçiktirgenlerini sezgendik. İsa aleyhisselam keldiler de. Hani yukarıda etkenimizdik. Bunlar amma vatçanın oğulları uzun. Yani İsa aleyhisselamdan 3 yıl evvel eken. Ben 3 gün dedim yukarıda. Natura etken eken ben. Zakariya aleyhisselam ne farzandlar Yahya aleyhisselam onalarının ismi Ashiya binti İmran bulup Meryem'nin opaları hesaplanadı. Demek Yahya aleyhisselam'nın halalarının oğlu İsa aleyhisselam'nın halasının oğlu Yahya buladı. 3 yıl aldım tuğulgen ekeller. Şu kişi demek İsa aleyhisselam bilen birge yürüdüler. Kup sohbetleri, dersleri birge. Ve İsa aleyhisselam geldiler de Yahya'ya kalıp اِنَّ اللّٰهَ اَمَرَكَ بِخَمْسِ كَلِمَاتٍ اَنْ تَعْمَلَ بِهِنَّ وَتَأْمُرَ بَنِي إِسْرَائِيلَ اَنْ يَعْمَلُوا بِهِنَّ Sizge Allah 5 de kelimeni vahiy kıldı, buyurdu. Onge amel kılışge buyurdu. Ve Bani İsrail'ge ularına amel kılışlarını buyuruşingizini buyurdu. فَاِمَّا اَنْ تُخْبِرَهُمْ وَاِمَّا اَنْ اُخْبِرَهُمْ Ya siz bu 5 tane arasını özünüz haber kılıp aytin. Ya ki ben aytemem sizi onun yüzüne dediler. Şimdi Yahya aleyhisselam aytken ekeller ki ya ahi, ey biraderim, la tef'al, mini işimi ayti varmayın siz. Fe inni akhafu in sebequteni bihinne an yuhsefe bi av uaddib. Yok ki uaddab. Aytken ekeller ki bu işini siz kımayın. Ben Allah'tan ki haf kılaman korkaman ki menden aldın menge büyürgen işi siz kıvarsayız mene Allah yerge yutkuzu varışlıge yok ki azaplaştıgiden korkaman. Degen ekeller de Bani İsrail'in barçasını Beytül Maktis'ke cemlegen ekeller Kudüs'teki o şey meşgul mescidke istiladegi mescidke cemlegenler hattem tele el mescid mescid tolgen eken Bani İsrail'in kanunu böyle ve ka'adu ala şurufat ثُمَّ خَتَبَهُمْ فَقَالْ Hemmelerini utkızıp, özleri yukarı tefaracaya çıkıp, onları yıhtap genekenler. اِنَّ اللّٰهَ اَوْحَى اِلَى خَمْسِ كَلِمَاتٍ اَنْ اَعْمَلَ بِهِنَّ وَاَمُورَ بَنِي إِسْرَائِيلَ اَنْ يَعْمَلُوا بِهِنَّ Allah menge 5 de kelimelerini buyurdu, onge amel kılışımge, ve sizlerge hem onlarge amel kılışımlarge buyurdu. Birincisi, اَوَّلَهُنَّ اَلَّا تُشْرِكُوا بِاللّٰهِ شَيْئًا Allah'a şirk keltirmesliklerge buyurdu. Peygamberlerin barchasining da'vati da Allohga shirk keltirmaslik asos hisoblanadi. Tavhid. Allohni yakka deb bilish o'shanga buyurdi. Fa inna misla man ashraka billahi kamithli rajulin ishtara abdan min khalis malihi bi dhahabin aw warqin thumma askanahu daran fa qala i'mal warfa' ilay. Allohga shirk keltiradigan odamning misoli xuddi bir kishining qo'lida xizmatchisi bor. Bir xizmatchini sotib oldi, qunni sotib oldi va unga joy qilib berdi-da, unga ish ham ko'rsatdi-da, har kuni ishning natijasini menga olib chiqasan dedi. Ishlaydi, pul topadi, xo'jayinga olib boradi. Xo'jayin uni yaxshi sharoitini qilib berdi, qilib bergandan keyin pul topdi, topa nima qildi? Faja'ala ya'malu va yarfa'u ila g'ayri sayyidihi. Pul topdi, ishli bo'ldi, hamma pulni boshqa odamga olib borib berdi. Shirkning misoli shunga o'xshaydi deb misol qilib o'xshatgan ekanlar Yahyo alayhissalom. Alloh bizni yaratdi, yo'qdan bor qildi, dunyoda inson qilib tushirdi. Endi Allohni qo'yib boshqaga ibodat qilish xuddi shunga o'xshaydi degan ekanlar. Fa ayyukum yarda ayakuna abduhu kazalik. Qaysi biringiz qo'lingizdagi qulingizni shunday bo'lishni xohlaysiz? Hozir qul deganda odamlarning tasavvuriga sig'maydigan narsa bor, chunki hozirgi holatda qul yo'q. Farzandingiz shunaqa bo'lishini xohlaysizmi misol? Farzandni dunyoga keltirdingiz, tarbiyaladingiz, ishlik, joylik qildingiz, hamma sharoit bo'lgandan keyin
pul topib yaxshi imkoniyati bo'lganda sizni dushmanlaringizga yaxshilik qilib yuradi, sizga qaramaydi. Shunaqa bo'lishiga rozimisiz? Yo'q, shirk ham shunga o'xshaydi. Alloh taolo hech qachon rozi bo'lmaydi. Inna fa innalloh xalaqakum va razaqakum. Alloh taolo sizlarni yaratdi va rizq berdi. Fala tushriku bihi shay'a. Allohga hech bir narsani shirk keltirmanglar, dedilar. Bu birinchi kalima. İkinci kelime Yahya aleyhissalatu vesselam'ga tushurilgan vasiyatning ikincisi va ida qumtum ila salati fala taltafitu. Agar namozga, ibodatga turadigan bo'lsanglar, u yoq bu yoqqa alanglamanglar. Fa innalloha yuqbilu biwajhihi ila wajhi abdihi ma lam yaltafit. Alloh taoloning roziligi, Alloh taoloning yuzi bandaning yuzi burilmasa burilmaydi. Va Alloh bandasidan undan yuz o'g'irmagan bandalarining ibodatlarini qabul qiladi. Namozda ham yuzimizni o'sha sajdagohdan uzmasdan turishimizning hikmatlaridan biri shu. Allohning rahmati yog'ilib turgan joy hisoblanadi sajdagoh. O'sha joydan yuzingizni o'g'irmaysiz, u yoq bu yoqqa iltifot qilmasangiz, Allohning rahmati, Allohning nuri yuzingizdagi simo yuzingizdagi Allohning nuroniy bir bandasi sifatida boshqalarning qalbida mehr uyg'onishiga sabab ham shu iltifot qilmaslik, Allohdan boshqaga iltifot qilmaslik orqasida turadi. Buni ikkinchi vasiyat sifatida aytyaptilar. Uchinchisi amurukum bisiyam, sizlarni ro'zaga buyuraman deyaptilar. O'sha uchinchi kalima bu. Ro'za misli xuddi misk ko'tarib yurgan odam bir qopchasida misk ko'tarib yurgan odamga o'xshaydi deyaptilar. Bir odam qo'lida atir ko'tarib yursa, hamma uni yaxshi ko'radi. Yaqinlashib, undan hididan istifoda olgasi keladi. Ro'zador odamning ham ro'zasi Allohning nazdida o'sha og'zidan keladigan hid miskdan ko'ra xushbo'yroq bo'ladi. Xuddi ro'za tutgan odam misk qopini ko'tarib yurgan odamga o'xshaydi deb o'xshatgan ekanlar. To'rtinchisi sadaqaga buyuraman deyaptilar. Sadaqa bu joyda zakot ma'nosi. Demak, bizdan oldingi ummatlarda ham roza bo'lgan, bizdan oldingi ummatlarda ham namoz bo'lgan, bizdan oldingi ummatlarda ham sadaqot, zakot bo'lgan. Zakotni o'xshatyaptilar. Wa mathalu zalika kamathali rajulin asarrahu al-adu. Bir asrga tushgan odamning misoliga o'xshaydi zakot. U qandoq desa, asrga tushgandan keyin dushmanlar uni qo'lini bo'yniga bog'lab qo'yishgan. Bo'yniga bog'lashgan va uni bo'ynini kesishlik uchun olib ketishyapti. Va yo'lda aytyaptiki, "Men sizlarga o'zim uchun pul bersam, bir narsa bersam, meni qo'yib yuborasizlarmi?" deyapti. Desa, dushmanlar "Ha, qo'yib yuboramiz" desa, oz-ozdan pul berib, sekin asta to uning bo'yni kesilgunga borgungacha odamlarni ko'ndirib, o'zini ozod qilib chiqib ketyapti. Zakotni misoli shu deyaptilar. Biz barchamiz bo'ynimiz, qo'limiz bo'ynimizga bog'liq kishanlangan holda ketyapmiz. Bu qo'limizning yechilishligiga sabablardan biri zakot, sadaqot, moliyaviy ibodatlar ekanligini aytib tushuntirgan ekanlar. Beshinchisi va amurukum an tazkurulloha kathira. ومثل ذلك كمثل رجل طلبه العدو سراعا في أثره حتى أتى حصنا حصينا فأحرز نفسه فيه وكذلك العبد لا ينجو من الشيطان إلا بذكر الله. الله نكب ذكر قلش لك كان بشنج توصية ويحيى عليه السلام من توصية وكان ده نمجة أخشيده بودسته بو بركشيجة أخشيده دشمن اونه قدري بيربته دشمن اونين إزدان qidirib istab yuribdi. Ushlasa o'ldiradi. Unga zarar, halokat yetkazadi. Bu odam o'sha dushmandan qochib, bir qo'rg'onga bekinib oldi. Shunday bir qo'rg'onga bekindiki, u qo'rg'onga dushman kira olmaydi. Zikr xuddi shu qo'rg'onga o'xshaydi, deyaptilar. Shaytonning xiylasidan, shaytonning makridan, uning bandaga yetkazadigan zararlaridan qutqaradigan omillarning eng kattasi zikr hisoblanadi. Allohni ko'p eslash. Bu nafaqat til bilan bo'ladi. Til bilan bo'lish oqibatida qalbda ham zikr qilinadi. Bularning barchasi insonga hisnan hasina bo'ladi, ya'ni
his musulmonni qo'rg'oni bo'ladi degan ekanlar. Demak, bu hadis sahih hadislardan ekan. Yahyo alayhi salatu vasallamning vafotlari to'g'risida turli xil rivoyatlar kelgan bir-biridan biroz farqlari bilan. Lekin Yahyo alayhi salatu vasallamning necha yoshda o'lganlari to'g'rilarida, vafot topganlari to'g'rilarida aniq ma'lumotlar yo'q ekan tarixchilarda. Barcha xabarlar ahli kitoblardan kelgan xabarlar ekan. Bu xabarlar ichida eng sahihrog'i, ya'ni ilinsa bo'ladigan, olsa bo'ladigani o'sha u kishi yashayotgan davrda nasorolarni tili bilan aytganda Yuhanno bo'lgan Yahyo alayhissalom va yana Ma'madan deb laqab ham qo'yishgan. Ma'madon bu cho'qintiruvchi, cho'miltiruvchi ma'nosi bor. Yahyo alayhissalotu vassalomning yana bitta vazifalari iymon keltirgan yoki gunohdan poklash uchun odamlarni olib borib cho'miltirardilar. Ya'ni bu cho'miltirish bugungi kundagi nasroniylar suv bilan cho'miltirayotgan shakldan umuman boshqa. U zotning o'sha vazifalari, hatto Iso alayhissalomni ham Yahyo alayhissalom cho'miltirganliklari to'g'risida rivoyatlar kelgan ekan. Vafotlari to'g'risida bir qancha sabablarni zikr qilinganligini aytdik. Ulardan biri o'sha davrda Dimashqni hokimlari, podshohlaridan biri, uni ham nomi bor edi. Falastin hokimi ekan, Dimashqni hokimi deb boshqa bir rivoyatda ham kelgan. Buni Qurtubiyda ham kelgan ekan. Hayrudiyo debdi bu yerda. Endi bizni hozirgi tilimizdan aytganda Gerudes. Gerudes degan bir zolim, fosiq, tog'it bo'lgan bir odam o'zini akasini, qizini, jiyanini Gerudiya degan qizni yaxshi ko'rib qoladi, nikohiga olmoqchi bo'ladi. Shunda Yahyo alayhissalotu vasallam bu ishning harom ekanligini aytadilar. Chunki o'zining amakisini, qizini nikohlash shariat qonun qoidalari bo'yicha mutlaq mumkin emas. Harom amallardan. Buni Yahyo alayhissalotu vasallam qaytaradilar va u Gerudes degan zolim podshohga o'zining qizini bermoqchi bo'lgan makkor ayol Gerudiyaning onasi Gerudiyani kiyintirib Gerudesning oldiga o'ynagani kiritadi va unga o'rgatadi. Aytadiki, "Sendan tila tilagingni deb so'raganda Yahyoni kallasini so'ragin" deydi. Gerudiya kirib Gerudesni oldida o'ynaydi, maishatvozlik, kayf safo va tila tilagingni deganda menga deydi, "Mana shu taboqda Yahyoni kallasini keltir" deydi. Shunda u Gerudes o'zini askarlariga buyuradi, borib Yahyo alayhissalotu vasallamni ushlab, so'yishib taboqqa solib olib kelishadi. U kishining vafotlari turli xil hodisalar ichida mana shunisini sahihroq degan ekan tarixchilarimiz. Ibn Kasir keltirgan ekanlar bu rivoyatni, Ibn Abi Shaybiya musannafda keltirgan ekanlar Urvat ibn Zubayrdan shunga o'xshagan rivoyatlarni barchasi kelgan ekan va keyin o'sha Gerudesga qarshi Falastin atrofi Quddus ulamolarining barchasi Zakariyo alayhissalom ham hatto Iso alayhissalom ham qattiq xafa bo'lib qarshilik ko'rsatishadi. Nima uchun o'ldirganligi to'g'risida, nima uchun? Va Gerudes o'ta qattiq tug'yon bilan juda ko'p ulamolarni yig'ib ularning barchasini qatl qildiradi. Shu qatl qilganlar ichida Zakariyo alayhissalomni ham arra bilan aralab vafot toptirtiradi. Ba'zi rivoyatlarni, ba'zilarini aytamiz. Kelgan rivoyatlarda Yahyo alayhissalotu vasallamni ham vafot topmaganliklarini iddao qilgan odamlar bo'lgan ekan. Bunga va salamun alayhi yawma wulida va yawma yamutu va yawma yub'atu hayya oyatini dalil qilishgan ekan. Ya'ni salom bo'lsin. Ya'ni Yahyo alayhissalomga tug'ilganlarda salomatlikmidi? Vafotlarida ham salomatlik bor. Xuddi Iso alayhissalomga vafotlarida salomatlik bo'lganga o'xshagan.
u kishi osmon ko'tarilgan degan gapni gapirgan ekanlar, lekin bu zaif qavullardan ekan. Yahyo alayhi salatu vassalomni Jomiyal Umaviyda Damashqda maqomlari bor ekan, ya'ni shu qabrlari deb boshqa narsa deb aytishar ekan. Bugungi kunda Falastinni o'zida bir kanisada u kishiga tegishli ba'zi muborakotlar, tabarrukotlar bor. Bugungi kunda ham hatto uni e'tirof qilishar ekan Yahyo alayhissalomga oid deb. Xullas, Yahyo alayhissalotu vassalomning qisqacha tariflari Qur'oni Karim va hadis shariflarda kelgan, sahobalar, tobiiylardan kelgan ba'zi suhbatlarni gaplashib o'tdik. U kishining oqibatlari mana shu holatda yakunlangan ekan. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni mana shu zotlarning silsilasida ulug' karvonning ichida bo'lishligimizni Alloh taolo o'zi nasib qilsin. Xalq subhanahu va taolo bu suhbatlarimizdan o'zimizga va bu suhbatlarni eshitayotgan yaqinlarimizga, do'st birodarlarimizga manfaatlar yetkazsin. Inshaalloh, mana shu bilan Yahyo alayhissalotu vassalomning tarixlarini nihoyasiga yetdik. Inshaalloh, kelasi suhbatimizda Iso alayhissalotu vassalomning tarixlariga kelamiz. Inshaalloh, uni Alloh nasib qilsa o'sha o'rinlarda suhbatlashamiz. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Endi savol javoblarga o'tamiz. Mavzuga aloqador savollar bo'lsa inshaalloh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salom bergan birodarlarimizga barchalarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Xo'p, Komiljon Abdulloh degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Ilm tarqatishni moddiy tarafdan ta'minlab turish uchun va savobga sherik bo'lish istagi borlarga moddiy yordam berishni taklif qilishni shariatimiz taqiqlaganmi? Negadir ayrimlar shunday qilganlarni malomat qilishyapti. U malomat qilayotganlar ota-onalari ham, o'zlaridan oldingilari ham nasab ma'nosida emas, shu malomat ma'nosidagi ota-onalarini aytayapman. Bularning ishi shu malomatdan tug'ilishgan malomat bilan urushadi. Alloh insob bersin. Taxmin qilyapman qatta bu gap ketayotganini. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning da'vatlari Allohga suyangan da'vat bo'lgan. Lekin ansor izlaganlar. Bir qancha muddat moddiy tomondan bo'lsin, ma'naviy tomondan bo'lsin, izlaganlar, istaganlar, sabablarni qidirganlar. Ilk payg'ambar bo'lgan davrlarida Hadicha onamiz radiyallohu anhoning moliyaviy ko'magi bilan da'vatni tarqatganlar. Qiziq hodisa, payg'ambar bugunga qadar qo'y boqqanlar, tijorat qilganlar, birovlarning qo'yini boqib kunlik maosh uchun kun ko'rganlar, payg'ambar bo'lganlaridan keyin birorta dunyo ishlariga mashg'ul bo'lmaganlar. Na tijorat, na ziroat, na hech narsa bilan shug'ullanmaganlar. Sahobalar o'zlarida imkonlari bo'lsa yordam berishgan. Hadicha onamiz davrlarida tamomila Hadicha onamizning mol mulklari Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning da'vatlariga sarflangan. Tamomila. Keyin payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzun yilida Abu Tolibni yo'qotganlar dastak ma'nosida. Hadicha onamizdan ayrilganlar dastak uchun odam qidirishi boshlaganlar. Odam qidirib Toifga borganlar. Toifdagi katta odamlar bilan ko'rishganlar. Ularga vaziyatni tushuntirganlar. Men Allohning payg'ambariman. Menga dastak kerak, yordam kerak.
kelinglar menga yordam beringlar. Men shu dinni da'vatim tarqatayin. Oldimda meni himoyamda turinglar. Allohning dinini tarqatishlikka sherik bo'linglar. Deganlar. Toif ahli avvaliga kulgan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ustularida. Payg'ambar alayhi salatu vasallam vaziyatni ko'rib aytganlarki, mayli qabul qilmayapsizlar, lekin sizlardan iltimos, endi men Makkaga kira olmayman agar bu hodisa Makkaga yetib borsa, men Makkaga kira olmayman. Chunki Toifning eng katta zodagonlarining egalarini, ya'ni o'sha kundagi boshqaruv nizomini ustida turgan odamlarning xotini Qurayshdan bo'lgan, Makkalik bo'lgan. Tasavvur qiling, o'zini millati, o'zining qabilasiga qarshi boshqa qabiladan yordam so'ragandek bo'lib qoladi siyosiy ma'noda. Payg'ambar alayhissalom shundan cho'chiganlar. Aytganlarki, bo'pti, qabul qilmayapsizlar da'vatni, lekin iltimos, bu gapni tarqatmanglar hech joyda. Chunki men qaytib qabilamga, o'zimni yurtimga kira olmay qolaman, deb tashvish qilganlar. Ular xop degan, deyishgan, lekin ko'chaga chiqarib yuborishgandan keyin jinnilarga, yosh bolalarga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni dunyoga rahmat sifatida kelgan zotni toshbolon qildirishgan. Juda qattiq azor chekkanlar. Payg'ambar alayhissalomdan qilingan rivoyatlar ichida eng og'ir kuningiz qaysi deb so'ralganda Toifni aytganlar. Toif eng og'ir kun bo'lgan Rasulullohga. Eng og'ir kun. Sizni bizni boshimizga kelsa ko'tara olmaymiz bu hodisani. Rasululloh shu moddiy, ma'naviy dastak uchun Toifga borgan edilar. Ha, din da'vatiga har tomondan dastak kerak bo'ladi. Bu dastaksiz Alloh taolo dinni tarqata oladi, lekin siz dastak bermasangiz, sizni o'rningizga Alloh boshqa dastak beradigan zotlarni chiqaradi. Dastak so'raladi. Haq yo'lga, xolis yo'lga dastak kerak bo'ladi. Moddiy bo'lsin, ma'naviy bo'lsin, ilm yo'liga, da'vat yo'liga dastak kerak bo'ladi. Qaytib kira olmaganlar, keyin bir kishini vakil qilganlar, ya'ni o'sha davrning urfiga ko'ra u bir kishi himoyasiga olgan Rasulullohni, o'sha himoya bilan kirganlar. U Toifga borib kelganlaridan keyin shu pul so'rab, mablag' so'rab, dastak so'rab, yordam so'rab, iymon keltiringlar, bu yo'lning oqibati Allohning g'alabasi bilan tugaydi degan gaplarini qabul qilmagandan keyin u Makkaga kirganlarida avvalgi azor 2 barobar oshib ketgan. Makkaliklarning nazdida, makkaliklarning siyosiy ko'rishida Rasululloh xuddiki tashqariga xiyonat qilgandek ko'ringan. Keyin Aqaba bay'ati bo'lgan, Aqaba bay'atida Madinadan kelgan madinalik ansor sahobiylar bilan keyin Aqabada bay'atlashganlar. O'sha ma'naviy, moddiy dastak uchun joy berasizlar, dastaklaysizlar. Nima hodisa menga nima bo'lsa o'sha narsa bo'ladi. Sizlar din yo'lida, da'vat yo'lida nima xohlasam o'shani qilib berasizlar. Men bo'lsa sizlar bilan qolaman deganlar. Bay'atning shartlaridan biri shu. Rasululloh bay'at olganlar va bay'atning evaziga o'zlari ansor sahobalar bilan qolishlikka va'da berganlar. Shu hodisa Uhud Makka fathi kuni yuzaga chiqqan. Makka fathi kunida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 10 ming sahoba bilan Makkaga kirib kelganlar. Iza ja'a nasrullohi val fath o'qib kirib kelganlar. Kirib kelgan paytlarida yangi musulmon bo'lgan odamlar, yangi iymonga kelgan odamlar, islomning shavkati shonini ko'rib turib, endi bo'pti musulmon bo'lmasak bo'lmasakan deb, hali iymonda muzabzab bo'lib turgan, u yoqqa tanlasam yutqizaman, hozir iymonliklar bilan bo'lib turaman degan odamlarga iymonini quvvatlashlik uchun pul berganlar. Shunday ihson, shunday sadaqotlarni tarqatganlarki, Makka ahliga, Makka jamoasiga berganlar. Ansor sahobalar ichida gap so'z tarqagan. Endi Muhammad alayhissalom biz bilan 10 yil oldin kelishgan edi. Biz unga yordam berdik. Mana endi o'zining yurtiga keldi. O'shaning uchun o'zining odamlariga, Makka aholisiga bunaqangi iltifot ko'rsatyapti.
degan gapga o'xshagan gap tarqab qolgan paytida payg'ambar sollallohu alayhi vasallam ansor sahobalarining barchasini yig'ib, ansorlarni o'zini, muhojirlarni yoki makkalik musulmonlarni aralashtirmasdan ansorlarni o'ziga xitob qilganlar. Ey ma'sharal ansor deganlar. Bular yangi iymonga kelyapti. Men ularning iymonini quvvatlashlik uchun pul bilan, mablag' bilan ularga ko'p narsalarni beryapman. Lekin men o'sha bay'at aqaba kunidagi bay'at. Men sizlar bilan sizlar bilan sizlar bilan Madinaga ketaman deganlar. Men yetmaymanmi sizlarga deganlar. Ansor sahobalar xong-xong yig'lashgan. Din da'vati uchun dastak kerak bo'ladi. Dastak uchun da'vat qilinayotgan odamlar qiyomat kuni so'raladi. Imkoniyati bo'lib turib, sharoiti bo'lib turib, o'zining kamoliyatiga pul saplab, din uchun, millat uchun, ummat uchun manfaatli ishlarga pul saplamayotganlar javob beradi. Ha, din uchun Diyonat uchun mablag' kerak bo'ladi. Bir joyga dam olgani borib 1000, 2000, 10 minggacha pul saplab kelyapti odamlar. Bitta bechora talabaning o'z uyidagi molini sotib, o'shaning puliga kontrakt to'lab o'qiyotgan talabaning pulini yordam qilinglar deb so'ragan odamni ma'lumot qilayotgan odamdan ko'ra rasvo odam bormi? Qilolmasang malomat qilma, qilolmasang malomat qilma. Sen qilolmasang seni o'rningga yaxshi odamlar chiqadi. Bu islomning, bu shariatning, bu Allohning tavhid da'vatini xizmatchilari, ansorlar qiyomatgacha davom etadi. Muhojirlar qiyomat kungacha bor bo'lganidek, ansorlar ham qiyomatgacha davom etadi. Talabalar ilm yo'lida yurgan musulmon ummatining haqiqiy jonkuyarlari bo'lganidek, bu ilm talabida yurganlarga molini yu jonini fido qiladiganlar qiyomatgacha chiqadi. Va bilingki, malomatchilar ham chiqadi. Malomatchilarning holiga voy bo'lsin. O'zlari qila olmagandek qilganlarni malomat qilishlik gunohini yelkalariga ko'tarib ketishyapti. Allah subhanahu va taolo o'zi isloq qilsa. Hay, qiziq, menda ham qotyapti o'zimda ham kompyuterim.
Allahümme salli ve sellim ve barik aleyh. Azamat Jumabayev degan birodarimiz savol beryaptilar ekan. Assalomu alaykum domla. Savolim, tabliğ jamoat haqida nima deysiz? Haq jamoatmi debdilar? Jamoatlarning o'zlariga nom qo'yib, falon nom bilan falon jamoat bo'lishlikka harakat qilishliklarini ulamolarimizning aksarlari ijobiy fikr bildirishmaydi. Musulmon ummati man musulmonman deyishi, ahli sunna val jamoaman deyishi va shariatga muvofiq faoliyat ko'rsatishlari maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki musulmon ummatining shaxsiyatida butun boshli musulmon jamiyatini obro'si yotadi. Agar bir nom bilan, qandaydir bir ish bilan, fikr bilan xato qilinsa, musulmon ummatiga o'sha ta'na dashnom yetish ehtimoli bor. Tabliğ jamoati asosan Hindiston taraflaridan chiqqan. Bu jamoat o'zlariga ma'lum bir vazifalarni yuklab olishgan. O'sha o'rinlarda chiqqan davrlarida katta-katta manfaatlarga ham erishganligi to'g'risida e'tiroflar bor. Din, shariat maqsadlariga muvofiq da'vat ishlarini, tavhidni, namozni, zakot, shu umumiy fazoil amollarga da'vat qilishganlari to'g'risida harakatlari bor. Buni ko'pchilik maqtagan, lekin o'sha undan tashqari xatoga tushganlari va shariatda bo'lmagan, masalan, 3 kunlik belgilab olish, 20 kunlik belgilab olish, 7 kunlik belgilab olish singari vazifalarga o'zlarini urib uydagi zaruratlarni tashlab ketganliklari haqida ham shikoyatlar bo'lgan. O'zining oilasiga, o'ziga tegishli vojibotlarga amal qilmasdan shunaqa ishlarni qilganlari ham bor. Hattoki ularni ba'zi jamoalarini ilmdan ancha uzoq qolib ketganlik bilan ham ta'na qilishgan. Hatto bir bo'lgan hodisalardan birini keltirishgan. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning arablarda bo'lgan, arablarning o'zida bo'lgan holatlardan biri. Hadislari bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, agar istinjo qilsangiz, g'oyitdan qaysangiz, istinjoni toq qiling deganlar. Fal yutir deganlar. Fal yutir arabchasida. Bas toq qiling degan, o'zbekchaga tarjima qilsak toq qiling degan ma'nosi bor. Tabliğ jamoasining birlari borib tahoratga boribdilar-da, tahoratda bo'shanib qaytib kelib vitr namoz o'qibdilar. Shunda yondagilari, siz hozir nima qildingiz hozir? Siz vitr o'qidim. Nimaga desa, payg'ambar alayhissalom g'oyitdan qaytib kelsangiz vitr o'qi deganlar-ku debdilar. Ab vitr o'qi degani emas-ku, fal yutir degani istinjoda ishlatadigan kesakni 3ta ishlating, yuvishni 3 marta yuving degani u. Arablar ichida shu fal yutir kalimasini fiqhini bilmaydigan tabliğ jamoasida ba'zi odamlarni shunaqangi bir hodisaga tushganlarini keltirishadi. Bu bo'lgan voqealardan sifatida keltirishgan. Ilmdan uzoqlik ko'ringan ularda degan ta'nalar bor. Albatta, qilinayotgan xizmatlarda xatolar bo'ladi va uni to'g'rilab ketishlik inshaalloh yaxshilikka erishtiradi. Alloh bizni barchamizni yaxshilikka erishtirsin. Sherzod Ismoilov degan birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Savol: Masjidul Quddus, ya'ni Aqsoni aytibdilar. Yahyo alayhissalom vaqtlarida ham bo'lganmi? Masjidul Quddus qaysi vaqtlarda mavjud?
bir qisqacha tarixini aytib bersangiz debdilar. Balki bunga ham bir to'xtalib alohida suhbat qilarmiz. Aqso masjidini Sulaymon alayhissalom davrlarida ham qurilishi boshlangan bo'lgan, o'sha davrlarda qurilgan. Davud alayhissalotu vasallam davrlarida ham o'sha qurilish bo'lganligi to'g'risida bular bir davrning payg'ambarlari bo'lgan, albatta Yahyo alayhissalom davrlarida Quddus sharif bo'lgan. Avvalgi suhbatlarimizda unga bir ishora qilib o'tganmiz, ularni bir eshitib ko'ring. Sobir Siroj degan birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qoraka, Isa alayhissalom vafot topgan deyapsiz. Isa alayhissalom tirik emasmi? Bizlar tirik qiyomatda tushdi deyishga. Isa alayhissalom to'g'rilarida alohida bir suhbat qilganman. Besunnatlarni, u zotni osmonga ko'tarilganlari va tushishlarini inkor qilganlariga raddiya sifatida suhbat qilganmiz. O'shanda vafot kalimasi bilan maut kalimasini farqlarini aytganman. Vafot kalimasi arablarda to Qur'oni Karim nozil bo'lgunga qadar o'lim kalimasiga ishlatilmagan. Vafot Qur'oni Karimda Iso alayhissalotu vassalomning zikri kelganda vafaya kalimasi, vafat o'zi to'la to'kish, ado qilish vazifasi tugab bir joyga ketish ma'nolarini ham beradi. Masalan, qarzini ado qilsa vafaytu addayn deydi. Ya'ni muomalamni ado qildim, to'la to'kis berdim deydi. Isa alayhissalotu vassalomning Qur'oni Karim oyatlarida vafot topganlari to'g'risida oyatlar bor. U vafot topishligi to'g'risida oyatlar bor. Buning ma'nosida o'sha maut kalimasi emas, balki vazifalarini tugatib osmonga ko'tarilganlari va qiyomatga yaqin qaytadan tushishlari to'g'risidagi oyatlarning ma'nosi kuchliroq ifoda qiladi. Men bunga alohida to'xtalganman, yaqin bir soatga yaqin suhbat qilganman. Iso alayhissalomni qaytib tushishlari to'g'risida buni izlab ko'rsangiz, o'shanda to'la to'kis to'xtab o'tilgan. Hozir bu yerda vaqtimizni unga sarflamaganimiz ma'qul bo'ladi. Xo'p, Muhiddin Ergashev degan birodarimiz aytibdilar. Assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Namozda qo'l ushlash haqida kelgan hadislarni mutawatiri bor deb eshitdim. Shu rostmi? Men Hanafi mazhabi ulamolari qo'l ushlash haqida chiqargan hukmiga qoniqaman va shunga amal qilaman. Faqat bilgim keladi, to'rttala mazhabda ham namozda qo'l ushlash haqida kelgan rivoyatlar zaif deb eshitdim. Qo'l ushlash haqida mutawatir hadis rostdan bormi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Mutawatir hadis borligi to'g'risida menda ham ma'lumot yo'q, lekin to'rt mazhab ulamolari ham bu o'rinda aniq, sahih, kuchli, quvvatli dalil yo'qligini ta'kidlashgan, qo'lni ushlab qayerga qo'yish to'g'risida. Imom Shofiyiy rahimahullohdan kelgan qo'lni ko'krak barabariga, ko'krakka qo'yish hadisi mursal hadis hisoblanadi. Mursal sahoba tushib qolgan tabi'iy rasulullohdan rivoyat qilib aytgan hadis. Imom Shofiyiyning o'zlarini dalillariga ko'ra mursal zaif hisoblanadi. Bu mursalni Imom Shofiyiy olganlar qo'lni ko'kraqqa qo'yish masalasini. Bizdagi hadis payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan emas, Hazrati Ali radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis. Bu hadis bizda mavquf deyiladi. Mavquf Imom Ali radiyallohu anhu'da mavquf. Lekin ma'nosi musnad deyiladi buni. Chunki namoz ibodatlarining ko'rinishi ta'abbudiy hisoblanadi. Sahobalar buni to'qib olisha olmaydi. Sahoba Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni ko'rgan, u zotning ibodatlarini, shaklini, shamoilini bizdan ko'ra yaxshi bilgan va sahoba o'sha ibodatlar to'g'risida bir zikrni keltirsa, misol uchun Imom Hazrati Ali radhiyallohu anhu qo'llar kindik ostiga qo'yiladi degan rivoyatni aytganlar, Hazrati Aliga mavquf bu to'xtagan. Hazrati Alidan tepada yo'q. Sanat ma'nosida. Lekin ma'nosi musnad degani
Hazreti Ali bunaqangi gaplarni Rasulullohdan ko'rmasa aytmaydi deyishgan. O'sha ma'noda hadislarda, rivoyatlarda ta'nlar bor, ya'ni rijol ulamolarimiz bu hadis mursal, bunisi mavquf, bu mavquf rivoyatlar ichida falonchi zaif, falonchi ta'naga uchragan degan gaplar bor. Bunda har bir mujtahid o'zining usuliga tushgan hadisni olgan. Bizning Hanafiylarda o'sha tavozuga namozdan ma'no Allohning huzurida bandaligini izhor qilib turishlikka ma'nolari Hazrati Ali'dan kelgan mavquf rivoyatni quvvatlaydi, shuni olgan deyishadi va buni qo'llab-quvvatlashadi. Bizda Hanafiylarda qo'l bog'lanib kindik ostiga qo'yiladi erkaklar. Imom Shofiyining keltirgan hadislari mursal hadis deyiladi va u uni ham zaif jihatlari va unga ham tana borligini ulamolar aytishgan. Qo'lni qayerga qo'yish to'g'risida aniq, sobit, sahih rivoyat yo'qligini aytishgan. Biz Hanafiylar o'zimizning usulimizda qo'lni kindik ostiga qo'yamiz, shunga amal qilishimiz kerak. Nurulloh Melikuziyev degan birodarimiz hadislarni Qur'on o'qigandek qiroat qilib o'qish joizmi debdilar. Shart emas. Hadislar ma'nosini bilib, unga amal qilib, hadis o'qilganda uning harfiga savob va'da qilinmagan, lekin ilm olishlik va'dasi, savobiga dohil bo'lishlik va'dasi bor. Ularni yodlashda albatta uning ma'nolariga amal qilish bilan boriladi, muhofaza qilib boriladi. Va yodlashning ko'p usullari bor. Inson o'zini zeriktirib qo'ymasdan ilm o'qib, yodlab borishligi joiz. Nasrullo Mahmudxonov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum. Dahriy bilan do'st bo'lish mumkinmi? Ular bilan qanday muomalada bo'lish kerak?" debdilar. Menimcha bu savolni oldin ham bir berishgan edi. Do'stlik ikki xil ma'noda bo'ladi. Do'stlik aqidaviy ma'noda do'stlik bor, insoniylik ma'nosida do'stlik bor. Insoniylik ma'nosida do'stlikdan islom shariati hech kimni hech qachon qaytarmaydi. Insoniy oldi-berdilar. Kim bilan bo'lsa oldi berdi, salom alik, bordi keldi qilinaveradi. Faqat fiqhiy muomalalar bor, nikoh masalasi bor, guvohlik masalalari bor, meros masalalari bor. Shunga o'xshagan masala mavzularda fiqhiy istilohini ko'rib olmadi. Lekin dahriy bilan insoniy ma'noda salom alik qilib, savdo sotiq ma'nosida oldi berdi qilib, qo'ni qo'shnilik ma'nosida haqqini ado qilib yuraverishlik joiz, lekin aqida ma'nosida u bilan do'st bo'lib bo'lmaydi. Aqida ma'nosida uning dahriyligini qabul qilib bo'lmaydi. Ya'ni siz aqidangizda uning aqidasiga zid ekanligingizni doim his qilib bildirib yurishingiz kerak bo'ladi. Akmalxon Yusuf degan birodarimiz: "Assalomu alaykum. Uzr, mavzudan tashqari savol. Balog'at yoshi bilan voyaga yetganlik yoshini farqi bormi? Bo'lsa u nimada?" debdilar. Balog'atga yetish, balog'atga fiqhiy istilohda erkak kishining ixtilom bo'lishligi va ayol kishining ham ixtilom bo'lishligi bilan belgilanadi. Umumiy fiqhiy qoida shu. Ayol kishini hayz ko'rishligi bilan belgilanadi deyishlik bu zaif qavul, chunki ba'zi ayollar hayz kechikishi ham mumkin ekan. Kechroq ko'rishi mumkin. Lekin ixtilom o'sha suv ko'rish ma'nosida, uyqudan uyg'onganda bulg'anish ma'nosi bilan balog'atga yetadi. Balog'at ma'nosi shu. Lekin ashudda yoshi deydi. Ashudda yoshi 30 bilan 40 orasida. Ashudda yoshi u kamolotga yetadi. Voyaga yetganlik, bu bizi o'zbek tilimizda balog'at bilan voyaga yetganlik bir xil ishlatilsa, o'sha ixtilom yoshi hisoblanadi. Lekin ashudda yoshi bor, kamolotga yetgan 30 bilan 40 orasidagi yosh, bu yosh o'sha 30 bilan 40 ga ishlatiladi. Hasan Qodirov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum. Davrul Islom, Davrul Kufur" debdilar. Davrul Islom desa kerak, menimcha vav notorishib qopti.
İslam diyarı ve küfür diyarı haqida yoritib bersangiz debdilar. Fuqaholarimiz bunga o'xshagan ijtihodlarni o'zlarining davrlaridagi ijtimoiy siyosiy ahvoldan kelib chiqib hukm fatvolar aytishgan. Zamon o'zgarishi, davr o'zgarishi bilan bu fatvolarda qaysi biri, qaysi usulga ko'ra muvofiq bo'lsa, bu o'sha davrning muftiylari, qozilarining vazifasi hisoblanadi. Palon diyor kufr davlati, piston diyor islom davlati deyishlik masalasi bu oddiy vazifasi din da'vatda yoki musulmonlarni peshvosi bo'lmagan odamlarning vazifasi emas. Bu birinchidan, buni yaxshi bilib qo'yish kerak. Ikkinchidan Imom Abu Hanifaning ijtihodlariga ko'ra, qaysi diyorda islom shariati bilan hukm qilinmayotgan bo'lsa, o'sha joy dorul kufr deganlar. Bu Abu Hanifaning rahimahullohning ijtihodlari. Lekin jumhurning ijtihodi nima? Aksari musulmon ummat, aksari musulmonlar yashayotgan yurt bo'lsa, o'sha yurt dorul islom deb ataladi deyilgan. Yana bu ta'rif ma'nosida. Endi bir mamlakat musulmonlar tomonidan fath qilingan bo'lsa, musulmonlar o'sha diyorni islom diyori qilgan bo'lsa, o'sha diyor qaytadan dorul kufrga aylanmaydi, modomiki o'sha joyda musulmonlar islomga amal qilayotgan bo'lsa degan umumiy qoida ham bor. Barcha mujtahidlarning kelishgan jihati shu. Bugungi kunning ulamolari Yusuf Qaradoviy hafizahullohning alohida ta'kidlagan gaplari shu. Musulmon yurtlari tarixda musulmonlar tomonidan fath qilingan yurtlarni u joyda shariat joriy bo'lmayotganlik bahonasi bilan Abu Hanifaning ijtihodi shu deyish bahona bilan dorul kufr deyishlik noto'g'ri deganlar. Xususan bizni diyorlarni. Chunki bizda bizni musulmon ummat millatimiz ibodatlarning barchasini aksar holatda qilish imkoniyati islohoti bor. O'sha vaziyatlarda dorul kufr deb butun boshli musulmon o'lkalarining yerini kofirlarga hadiya qilib yuborishlik xiyonat hisoblanadi. Unday qilmaslik kerak. Sabr qilish kerak. Inshaalloh yaxshilikka, islohotga, tinchlik bilan, xotirjamlik bilan erishilyaptimi? O'shani harakatda bo'lish kerak. Abu Hanifaning ijtihodiga ko'ra unday ekan deb uni olib, Imom Shofiyning ijtihodiga ko'ra ekan bunday ekan deb buni olib, ijtimoiy siyosiy ma'noda ommaning manfaati yoki ommaning zarariga ishlab ketadigan masalalarni oddiy ko'chada hech kim tanimaydigan odam ko'tarib gapirib yurishligi ayni fitnaning ta'rifi hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan o'sha fitnachilar shular bo'ladi. Chunki u fitnachi degan gapni ko'p qaytargan uchun ba'zi odamlarni ensasi qotyapti. Ensa qotmaslik kerak. Nima fitnachilar yo'qmi? Bu inson fitnachisi yo'q insonlarmi hozir? Juda ko'p fitnachilar. Musulmon ummatining ichida musulmonlarni manfaatini qayg'uradigan odamlar bu ulamolar. Ilm talabidagi odamlar, xolis musulmonlar, xolislar hisoblanadi. O'shalarga ergashish kerak, o'shalarning gapiga yurish kerak, chunki ular manfaatni qayerdaligini biladi. Fatvo bor ekan. Falon narsani yoqish kerak ekan, boshini olish kerak ekan, o'ldirish kerak ekan desangiz, bunaqangi vazifalarda, bunaqangi sharoitlarda qancha-qancha ishlarni rasvosi chiqib ketdi. O'zini ishitman deb olgan xavorij tabiat odamlar nimalarni qilib tashlashmadi. Mana bugun shu ishitni tug'ilishiga enagalik qilgan davlatlar ham tavba qilishyapti, pushaymon qilishyapti, noto'g'ri qilgan ekanmiz deyishyapti. Ko'zimizni ochishimiz kerak. Dorul kufr, dorul islom haqidagi mavzular bu oddiy siz bizni vazifamiz emas. Biz muftiylarimizga ergashishimiz kerak, imomlarimizga ergashishimiz kerak, qoziylarimizga ergashishimiz kerak. Shu mavzular bilan biz o'zimizni dinimizga, shariatimizga amal qilib borishimiz kerak bo'ladi. Dorul kufr, dorul islom haqida savol bergan odamlarni ham, men hozir savol bergan birodarimiz haqida emas, e'tibor bersangiz, aksarining yuzi yo'q. Yuzsiz odamlar. Balki bular din dushmanlaridir, bilmaysiz. Bo'lishi mumkin-ku. Maxsus xizmat odamlari bo'lishi mumkin. Ular basharalarini, yuzlarini bekitib olib, musulmonlar ichiga kirib, dorul islom, dorul kufr haqidagi mavzularni,
ya'ni ulamolar jamoasi gaplashishi kerak bo'lgan, millatga, ummatga manfaat qaysinisi manfaatli, bu ummat, millat qirilib ketmaslik uchun qaysi yo'ldan yurish kerak deb maslahat qiladigan mavzularni olib, oddiy musulmonlarning ichiga bu fitnalarni tashlab, kim bunga ergasharkin deb kuzatayotgan bo'lishi mumkin. O'sha yuzsizlar. O'sha yuzsizlar o'sha din dushmanlari bo'lishi mumkin. Bizni yuzimiz sizga nima uchun kerak deydi bittasi. Menga yuzingiz kerak emas. Islom haqida, jiddiy mavzular haqida, toshboron qilish haqida, dorul kufr haqida, dorul islom haqida gapiradigan odam chiqish kerak, maydonga chiqish kerak. Qo'rqaman. Oilamdan xavfsirayman. Ha, unda jim yurish kerak. Xavfsirasangiz jim turish kerak. Chunki bu ummat, bu millat dinini, shariatini tinch totuv o'rganib boryapti. Inshaalloh kelajagi yaxshi bo'ladi. Faqatgina urush bilan hal qilinmaydi hamma mavzular. Sen kofirsan, sen murtadsan bilan hal bo'lmaydi bu mavzular. Bu mavzularni o'zlarini egalari bor. Bu mavzularga o'zlari egalari qaraydi. Yuzingizni berkitganingizda hech oqlaydigan tamoningiz yo'q sizni. Yuzingizni berkitganingizda hech kim qoralamaydi, lekin yuzni berkitib dorul kufr nima desangiz, sizni hamma qoralaydi. Yuzingizni berkitib dorul kufr qayer degan savolni bersangiz, siz yo xoinsiz, yoki fitnachisiz, yoki alamzadasiz, yoki o'ta ketgan johilsiz. Ahli ilm odam, shariatni bilgan odam, ummatning, dinning, shariatning tashvishini qilgan odam omma oldida yuzini berkitib olib, dorul kufr nima deb savol bermaydi. Birinchi sinfi bolasi o'qituvchisini aldaganga o'xshagan gap bu. Aldolmaysiz, o'zingizni aldayapsiz. Men savol berganga emas, umumiy ma'noda bir obrazga aytayapman. Shunaqa obrazlar bor hozirgi kunda. Shunaqangiz o'zlariga status tanlashgan. Yuzlarini berkitib olib, dorul kufr haqida haqni gapirmaysiz, qo'rqasiz degan gaplarni gapiradigan odamlarni ko'ryapmiz. Bizni taniyapsiz, qanaqa qilib qo'rqamiz biz? Sizni tanimayapmiz, siz qo'rqayapsiz-ku. Qani siz, kimsiz? Kimsiz siz? Maxsus tayyorlangan odamlar bo'lsiz. Aksariyiz shunaqa, yuzingiz berkitilganlarning aksari maxsus odamlar, maxsus odamlar. Xo'p. Shuning uchun Facebook tarmog'ini ham o'zini odob axloqlarini ishlab chiqish vaqti keldi. Facebookda din diyonatdan gapiradigan odam yuzi bo'lish kerak. Fatvo aytishdan oldin kimda o'qiganligini ko'rish kerak. Shia bo'lsa qattan bilasiz uni. Xavorijlarni maxsus odamlari bo'lsa qattan bilasiz. Mu'tazila bo'lsa qattan bilasiz uni. Bilmaysiz-ku, yuzi yo'q-ku uni. O'rtada fitna gaplarini mingtasini tashab yotishibdi. Ilmdan uzoq odam, dinni, shariatni yangi o'rganayotgan odam bunaqangi fitnalarni ko'rib dindan sovusa, shuni maqsad qilyapgan bo'lishi mumkin-ku ular. Demak, e'tiborliroq bo'lishimiz kerak, zirakroq bo'lishimiz kerak. Ichimizdagi bizni, ya'ni provokatsiyaga, fitna deydi, provokatsiyani ham ma'nosi fitna o'zi. Fitnaga solishga urinayotganlarni bilib, tanib qo'yishimiz kerak. Muhammad Oxunishonov degan birodar misol bergan ekanlar. Ixlos haqida gapirib bering debdilar. Ixlos haqida inshaalloh bir suhbat qilamiz. Kattaroq mavzu. Azamat Jumabayev savol berdilar. Tabliğ jamoati e'tiqodi to'g'rimi? Yo'li qo'shilib amal qilishchi debdilar. Bu endi umumiy savol bu. Jamoatga tegishli gapni gapirish to'g'ri emas. To'g'rilari ham bor, noto'g'rilari ham bor. Uni bunaqangi narsalarda umumiy falon jamoatga umumiy baho berishlik umuman noto'g'ri hisoblanadi.
Akmalbek Axunov degan birodarimiz, assalomu alaykum nomlar. Uzr savolim mavzudan tashqari bo'lganiga. 4 mazhabdan keyin ham boshqa mazhab yetakchilariga ergashganlar bormi? Rahmat ustoz debdilar. Buni mazhab mavzularida aytganmiz. 4 mazhab ummat ijmo qilgan ahli sunna va jamoaning mazhablari hisoblanadi. Undan tashqarida ahli hadis degan jamoat bor. Yakka shaxslar bor ijtihod ma'nosida, lekin baribir aksar bu ahli sunna va jamoaning ijmosi 4 ta mazhabga jamlangan. Undan chiqishlik ummat uchun aksar foydadan ko'ra ziyonga ishlayapti. Shuning uchun 4 mazhabni o'zida chegaralangan ma'qul. Sayyora Sultonovna, assalomu alaykum ustoz. Kahf surasi to'g'risi tushuntirib o'tsangiz oldindan rahmat. Inshaalloh bir tafsir darslarini ham uyushtirish rejalarimiz bor. O'sha paytlarda gaplashamiz. Hasan Qodirov degan birodarimiz ham savol beryaptilar. Yusuf Qardoviy mujtahidmi deb. Hasan Qodirov birodarimiz Yusuf Qardoviy mujtahidmi deganda mujtahidni lug'aviy ma'nosini so'rayapsizmi? Ijtihodiy ma'nosini so'rayapsizmi? Hadis istilohidagi mujtahidmi? Faqihlarni istilohidagi mujtahidmi? Mujtahid rivoyatanmi? Mujtahid diroyatanmi? Mujtahid mutlaqmi? Mujtahid fil mazhabmi? Mujtahid fil mas'alami? Qaysi birini so'rayapsiz? Bularni ajrata olsangiz, o'shalar ichida qaysi biriga tegishli ekanligini aytamiz. Bugungi kunning zamonamizning mujtahidlaridan ekanlari to'g'risida Muhammad Hassan Walad Dadu Hafizahulloh Yusuf Qardoviyni men bugungi kunning mujtahidlaridan deb bilaman deganlar. Mujtahid ma'nosi yangi chiqqan zamonaviy fiqhlar, zamonaviy navozillarga avvalgi mujtahidlarning ijtihodlari usullarida fatvo aytishlar layoqatida ekanligini e'tirof qilaman deganlar. Mujtahid mavzusini men bir ikkitami uchtami dars qildim. O'sha darslarda aytib o'tdik. Agar berayotgan savollaringiz ilm ma'nosida o'zingizga manfaat ma'nosida berayotgan bo'lsangiz, o'sha suhbatlarni ko'rib chiqing. Inshaalloh o'sha joyda yetarli javoblarni aytdik. Agar shunaqa haqiqatda samimiy xolis bo'lsangiz, inshaalloh bu mavzular ijtihod ma'nosiga tegishli mavzulardan hisoblanadi. Misol uchun Hizb-i Tahrir degan bir jamoa bor. O'sha Hizb-i Tahrir jamoasi o'zlariga kerak, o'zlariga ma'qul bo'lganligi uchun Nabahoniy rahimahullohni mujtahidi mutlaq deyishadi. Chunki ular tuzgan yo'l orqali ular ijtihodga layoqatli bular. Mujtahidi mutlaq demasidan ba'zilari desa, ba'zilari ham mujtahid deyishadi. Abdul Qadim Zallumni ham mujtahidlardan deyishadi va boshqa ishlari bor. Mujtahidning ta'rifini bilib, keyin u mavzuda gaplashishimiz kerak. O'sha siyosiy ma'noda dindan foydalanishga urinayotgan jamoatlar dinni siyosat loyqasiga loyqalamasliklari kerak. Din siyosatdan ustun turadi. Din siyosat emasmi desa, din siyosat. Dinni o'zini siyosati bor. Xolis bo'lishlik uchun inson xolis ko'rina bilish kerak. Ya'ni ko'rinish kerak, ko'rinib turib xolis bo'lish kerak.
ko'rinmasdan turib xolislik haqida bong urishlik nima degani? Bozorda yurgan ayollar bor, erkakmisan deydi. Men erkakman deydi. U bong urush, gapirish, da'vo bo'laveradi, gapiraveradi hamma odam. Kazzob, yolg'onchi odamlarning eng ko'p ishlatadigan gapi ishonavering. Chunki yolg'on gapirgan uchun sizni ishontirishga harakat qiladi. Xolismanman, xolis bo'lgin, xolislik haqida gapirgin, haqni gapirgin degan odamlarning 80-90% botil yo'lda yurgan odamlar. Haq deganda o'zlarini botillarini oldiga chiqargan odamlar. Jiddiy mavzularda jiddiy suhbat qilamiz desangiz, yo'q bo'lib qolishadi. Shuning uchun biz takfirdan uzoqmiz, musulmon birodar deb bilamiz. Qaysidir tashkilotga a'zo bo'lsangiz, u tashkilotning xizmatini qiling. Xolismisiz, Allohning xizmatini qiling. O'shanda inshaalloh xolislik to'g'risida to'g'ri yo'lda yurgan bo'lasiz. Azamat Jumabayev degan birodarimiz, domla namozdan keyin jamoat bo'lib duo zikr qilish to'g'rimi, sunnatga kelganmi debdilar. Jamoat bo'lib duo qilishlikni shakli, shamoili sunnatga kelmagan, lekin namozdan keyin duo qilish, zikrlarni qilish sunnat saniyalarda kelgan. Ta'lim ma'nosida bir maktab qilib, odamlarni o'sha erkaklar alohida, ayollar alohida qilib madrasa qilib, ularga nahvdan, sarfdan dars berish, keyin ularni hadisga tushirish yoki matematika o'qitish, fizika, ximiyani o'qitish ham shariatda sunnatda kelmagan. Lekin ummatning manfaati borligi uchun shu narsalar tashkil qilingan. Xuddi shu unga o'xshagan yangi namoz o'qigan odamlar bor. Namozdan keyin nima ish qilish kerakligini bilmaydi. Shu jamoat bo'lib o'tirib, 33 marta tasbih, takbir, tahlillarni aytib, Qur'on tilovatlarini o'qib eshitishlik, bular orqali shu dini diyonatga tegishli zikrlarni o'zlashtirish, ta'lim ma'nosida, dars ma'nosida ulamolar qilib tashkil qilib ketgan ishlardan. Buni bid'at, zalolat, oxiri jahannam deyishlik to'g'ri emas. To'g'ri emas. Dukun narsalarni unda noto'g'ri qilib qo'ygan bo'lamiz. Jamolxon Kamolxon degan birodarimiz, Ahmad Raysuniy Saudiyacha islomni tanqid qilib, ularning tanazzul sabablarini izohladi. Siz bunga qanday qaraysiz debdilar. Biz to'g'rirog'i o'zimni aytmayin, bizdagi ulamolarimiz va boshqa Saudiyadan, Qatardan, boshqa joydagi o'sha salafiylik da'vosi bilan qurilgan davlatning xatolarini shu kungacha aytib kelinyapti. Bular kech qoldi. Biz qanday qaraymiz emas, biz allaqachon qarab bo'lganmiz unga. Bu haqida allaqachon fikrlarimizni aytib bo'lganmiz. Ularning bu joyga alohida siyosiy ma'noda maqsad bilan kelganlarini isbotlari bilan keltirib o'tganmiz. Ulamolarimiz o'tgan, men ham hamma suhbatlarimda deyarli shularni aytganman. Imom Maturidiyga tashlanayotgan odamlar o'sha Saudiyacha islom degan narsani biz o'zimizni qarashlarimiz bo'yicha olg'a surayotgan odamlar. Men bu kishining bu tanqidlarini boshidan oxirigacha o'qiganim yo'q, lekin holat shu. Bumerang degan narsa bor. Otsangiz qaytib keladi. Bu bir bumerang bo'ldi. Takfir mavzulari mustaqilla degan bir kanal bor, Angliyada ochilgan. O'sha kanalga tasavvuf ulamolarini olib chiqib olishib, hammasi emas, o'sha ba'zi mavzuga layoqati o'rtacharoqlarini, uning ro'parosiga men salafiyman degan kishilarni olib chiqib olishib, janjal qildirishib, urushtirishib, to'polon qildirishib, ulamolarga ergashgan ummatni ikkiga parchalashib, o'zaro nizolarni chiqarishib, oxiri takfir jamoalari, xavorij jamoalarini dunyoga keltirishib, buni mablag' bilan ta'minlashib, o'zlarining shaxsiy taxtlarini himoya qilish uchun katta-katta millatlarni parokanda bo'lishligiga qo'l urishdi. Natija nima bo'ldi? Qaytib borib o'zlariga taxt solyapti hozir. Hozir bular takfirni to'xtatmasak, endi xavorijlar bizga hujum qiladi, deyapti. Suriyada, Raqqada, IShID
har tomonga tarqatib yuborgandan keyin Yevropani o'zida hozir mingdan oshiq odam soxta pasport bilan qaytib boryapti o'zini mamlakatiga. Va ular soxta pasport bilan qaytib borgandan keyin ularni ushlasa, endi ularni sud qilib qamash yoki jazolash uchun qo'llarida dalil yo'q, yetarli dalil yo'q, ularni qamolmayapti ham. Bu merang, Yevropa pul tikkan ishga o'zlari endi muammoga kiryotibdi hozir. Germaniyaga 300 dan oshiq odam qaytib bordi hozir. Eshitdi tashkilotidagi odamlar. Angliyaga 500 dan oshiq odam qaytib bordi. Bilib turibdi maxsus xizmatlar, lekin nima qilishi bilishmayapti. Hozir qatta nima portlashidan xavotir qilib o'tirishibdi. O'zlari pul tikkan narsaga o'zlari javob berishyapti endi. Madinaga borib o'zini portlatdi odamlar. U rasmiy axborot vositalarida ko'rsatmayotgan chegarada bo'layotgan urushlar bor. Saudiya mamlakati katta miqdorda pul sarflab Amerikadan qurol-yarog' sotib olyapti. Nimaga? Oilani himoya qilish uchun, o'zlari takfir qilib chiqarib yuborgan bolalardan himoyalanish uchun. Ochiq xat kitobini o'qing, o'sha joyda batafsil shu uslublarning oqibati noto'g'ri ekanligi keltirilgan va bunga alhamdulillah robbil alamin ancha oldin aytilgan. Bu mavzularda inshaalloh bundan keyin aytiladi. Shu sahifalarda islom nomidan gapirayotgan yuzini berkitib olgan ba'zi odamlar bor. Maturidiylikni tanqid qilyapti o'zicha. Imom Buxoriyning aqidasi Maturidiy aqidasiga zidmish. Nimaga desangiz, Maturidiy Allohni osmonni ustida demaydi. Imom Buxoriy Allohni osmonni ustida, arshning tepasida deydi. Deb aslida o'zining tushunchasi bilan Imom Buxoriyni o'ziga ergashtirmoqchi. Imom Buxoriy hozir bo'lsalar, puf desa uchib ketadi shular. Imom Maturidiy hozir kelib o'tursalar, oldiga kelganda tillari aylanmay qoladi. Oddiy bir kitoblarni o'qiy olmaydi shu odamlar. Men bir necha bor qaytaryapman, o'qiy olmaydi. Birovning maqolasini olib, o'zini nomidan chop qilib yuribdi bular. Ko'zni ochaylik axir. Sodda bo'lmaslik kerak bunchalik. Kim safsata bo'lsa hech kim emas. Taxminim bo'yicha arabchani ham bilmaydi shu bolalar. Bitta kalimani tushunishlik uchun u kalimani nimaga dalolat qilishligigacha yaxshi anglash kerak. Nimaga dalolat qilishini anglamasdan turib aqidadagi o'ta nozik bo'lgan kalom ilmiga oid, falsafaga oid mavzularni o'rtaga olib chiqishlik xiyonatdan boshqa narsa emas. Hazrati Umar bo'lganlarida bularni xuddi o'sha asl ibn kunyasi ismidan chiqib ketdi, otasini ismi. O'shani kaltaklaganini singari hazrati Umar buni kaltaklardilar. Nima foydasi bor? Buxoriyning aqidasi qandoq bo'lgan? Maturidiyning aqidasi qandoq bo'lgan? Odamlar qulhuallohu ahad bilan iymonini himoya qila oladi. Saudiyadagi jamiyalarda diplom ishlarining asosiysi falonchining aqidasi, pistonchining aqidasi, nasafiyning aqidasi, bularni taftish qilib bu Maturidiy ekan, bunda xavorijiylik bo'lgan ekan, bu jahmiy ekan, bu murjiya ekan qilib barcha qadimgi ulamolarimizni hammasini takfirga isbotlashlik uchun diplom ishlari yozildi. Mana natija nima bo'ldi? O'zlari oxiri tan olishyapti. Bu Saudiyacha islom tanqid qilishyapti endi. Nimaga mu'tadillashmasa bo'lmasligini tushunishyapti. Nima keragi bor takfirni? La ilaha illalloh Muhammad Rasululloh kifoya qiladi jannatga kirishga. Shunga iymonan va atiqodan sidqi dildan ishonsangiz yetadi shu. Iymonning asoslariga qul huvallohu ahad kifoya qiladi. Kalom ilmi qachon kerak bo'ladi? Kalomga hujum ma'nosi yuzaga chiqqanda kerak bo'ladi. Qachon Maturidiy aqidasi biz uchun zarur bo'ladi? Bizga dahriylar aqida ma'nosida Allohni
sifatlash ma'nosida sizlarning sifatlayotgan Allohinglar hamma narsani yaratgan bo'lsa, Allohni kim yaratgan degan savolni bergan paytida ularga shu javob berishimiz uchun Imom Maturidiylar bizga kerak bo'ladi. Mana shu ahli sunna va jamoaning aqidasini islohi o'shalarda shu uslubda paydo bo'lgan. U paytdagi Imom Maturidiyning atroflarida aqida ma'nosida tajovuz qilgan mutazilalar, qadariylarning ahli ilmlari nomusli odamlar bo'lgan. Ilm o'qib, o'rganib, ilmning tagiga yetib, aqidasida o'zi tushunmagan mavzularga kirishmasdan bahs qilishgan. Bugun arab tilini bilmasdan turib, aqidadan, kalom ilmidan o'rtaga mavzu tashab, o'zicha Buxoriyning aqidasi undoq, Maturidiyning aqidasi bundoq deb yotibdi. Uyatsiz, uyatsiz fitnachi odamlar. Yolg'onchi odamlar uni yuzini fosh qilishyapti atrofida yurganlar. Birovning maqolasini o'ziniki qilib yurganlar. Demak, shuni yaxshi bilishimiz kerak. Xo'p. Najmiddin Shakirov degan birodarimiz, assalomu alaykum domlar, musulmonning qasosi tushuntirib bersangiz, Alloh sizni rahmat qilsin debdilar. Inshaalloh barchamizni Alloh o'zi rahmatiga olsin. Orqamizdan ham shunaqa duo qiladiganlarni Alloh taolo o'zi chiqarsin. Xo'p, qasos masalasi bu mahkama masalasi hisoblanadi. Qasos har bir odamning o'zining shaxsiy ishi emas. Duo shaxsiy ishingiz, ibodat shaxsiy ishingiz. Bunga o'xshagan mavzular, shaxsiy ishlar ko'p, lekin bir kishidan siz jazo ko'rsangiz yoki zulm ko'rsangiz, o'sha zulmni haqqini olishlik masalasi mahkama masalasi hisoblanadi. Bu qasos mavzularida. Kutiba alaykumul qisas degan oyati karima, qisos sizlarga farz qilindi degan oyati karima, shunga sharoit tug'ilgan paytida mahkamaga borib shikoyat qilib, shuning qasosini olishlik to'g'risida haq bor, musulmonning haqqi bor. Kechirishlikni Alloh taolo maqtagan. Agar kechirib yuborsangiz, Alloh taolo sizni maqtaydi. Lekin qasos olish imkoniyatingiz bo'lib, bir kishi sizni bir shapati urdi. Siz ham unga bir shapati qaytarsangiz, mahkamaga u sizni bersa, sizni jazolaydi. Nimaga urding deb. A meni urgan edi desangiz, sen urgan bo'lsa, sen mahkamaga borishing kerak edi. O'zingizdan o'zingiz qozilik qilishga haqingiz yo'q deydi. Bu mavzu juda jiddiy mavzu, shuning uchun bunaqa mavzularda shaxsiy samasud deymiz bugungi kunni odamlari ko'proq tushunadigan tilda. Shunaqangi samasudlarga shariat mutlaqo ruxsat bermaydi. Buni bog'iylik deydi. Odamlar o'rtasida talotumga beboshlikka yo'l ochiladi. Shuning uchun buni mahkama qiladi. Mahkama yo'q-ku desa, sabr qilasiz, istig'for aytasiz. Va kechirsangiz, Alloh taolo katta mukofotlarni va'da qilganidan umid qilasiz. Xo'p, birodarlar, suhbatimizni endi yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni o'zi manfaatli qilsin va bardavom bo'lishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Dini diyonatga xizmatda Alloh subhanahu va taolo o'zlarini xolis bandalaridan bo'lishimizda yordamchi, ko'makchi bo'lsin. Qalbimizni o'zini iymonida, ixlosida sobit bo'lishligini o'zi nasib qilsin. O'tgan ulamolarimizni qilgan xizmatlariga ulkan ajrlar ato qilsin. Ulardan qolgan meroslarni ularga sadaqa-i joriya bo'lib borishligini Xudoy taolo nasib qilsin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilsin. Ummati Muhammadni qalbini bir qilsin, o'rtalaridagi kalimalarini jamlasin, qilayotgan irodalarini, maqsadlarini muvaffaqiyatli bo'lishligida o'zi yordamchi bo'lsin. Johillarimizga insof va hidoyat ato qilsin, ahli ilmlarimizga shijoat, taqvo, ixlos va xizmat qilish ato qilsin.
ayollarimizni hayolarini ziyoda qilsin, farzandlarimizni taqvosini, ibodatini va qilayotgan ishlarini Xudo taolo o'zi barakotli qilsin. Barchalarimizni Alloh subhanahu va taolo ikki dunyoda saodatli insonlardan bo'lishimizni nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.